Ingliz tilini o'rganmoqchilar hozir. Katta ehtimol bilan 90-95 belki 100% yillar boshqa narsa o'rganish uchun o'rganmoqchilar. Ya'ni 70 yoshli odam ham sizga konkurent. Nimaga 25 gacha bosib o'qib, zo'r diplomlarni olib, zo'r tillarni o'rganib, tanish bilish yig'ib olib, bu yog'iga yo'qsa bo'lmaydi. Netflixda serial ko'rib, abetdan ishdan keyin. Mana ilm haqida, ilm olish sirlari haqida yana ham o'zim ham chuqurroq tushunib yetmoqchiman. Bizadan maktab paytida, litsey paytida kim bo'lasan deganda juda zerikarli javoblar bo'lganda, hech qachon o'qituvchidan o'quvchiga o'tmaydi. Bilim hech qachon o'quvchini miyasiga kitob orqali kirmaydi deydi. Bilim faqat ichkarida hosil bo'ladi. Bilmayman, nima holatda siz uylanayotgan bo'lsangiz, mana bu kitobni o'qing misol. Baxtiyor oila. Uylan bo'lgan bo'lsangiz, mana bitta bor, voy bechara degan kitob misol. Oldin-oldinga tushgan ham odam o'qib izlangan. Hozir joyingizda turish uchun shunaqa qilasiz. Yo'masan o'tib ketasiz shundoq. Hamma o'tib ketadi. O'sha tezlashtiradigan, sizni boost beradigan ilm olayotganda bu ulashish, chunki ulanayotganda siz tushunishga majbur bo'lasiz. Farzand tarbiyasi haqida 1,5 soat oz lektsiya qiling, 3-4 odam uxlab qoladi, tam yarmi uxlab qoladi, bu yarmi chiqib ketadi, orqadagilar bodring otadi, nima deyapsiz? Qaysizlar? Yaxshimisizlar? Hormaydi, yaxshi keldinglarmi? Xo'p, Aziz Rahimov mening ismim. Ism qiyin bo'lgan ekan, aniqcha eslab qolish. Xo'p, yaxshi keldinglarmi? Hormaydi. Bugun sizlar bilan ilm olish haqida gaplashamiz. O'rganish, ingliz tilida art of learning, ya'ni o'zbek tilida o'rganish san'ati. Siz kimsiz gapirishga, biz nimaga sizni eshitishimiz kerak? Degan savol tug'ildimi? Tug'iladi. Nega aynan siz? Hop, birinchi sabab deb o'ylayman. Men 2007-yilda ximiya biologiyani o'rganishni boshlaganman. Medinstitutga tayinlanish uchun 2010-yilda kirganman medinstitutga. 2010dan 2017-yilgacha meditsinani o'rganganman. Ya'ni o'zim detski pediatr, xirurg bo'lmoqchi edim. Shu maqsadda lor xirurg va pediatr xirurg bo'lmoqchi edim. Shu maqsadda 7 yil meditsinani o'rganganman. 2016-yildan boshlab ingliz tilini va ingliz tilida dars berishni o'rganganman, ya'ni o'qituvchilikni. 2017-dan boshlab o'qituvchi bo'lib ishlab, meditsinani tashlab ketganman bu yerda, bir oy ishlagan. Ba'zi sabablarga ko'ra tashlab ketganman va o'shandan keyin ingliz tili o'qituvchilikni, undan keyin o'quv markazi ochganimizda o'quv markazi yurg'izishi, marketingni o'rganishga to'g'ri kelgan. Hozirgi kunda xususiy maktablarimiz kengayapti va ko'payayotgani sababli boshqaruv, leadership, ya'ni liderstvo, maktab tizimi, ta'lim qanaqa olinadi, o'qituvchilar qanaqa motivatsiya oladi, o'quvchilar mana o'rganayotgan odam motivatsiyasi nima? Shularni o'rganish bilan bandman. Endi oxirgi 2 yillik voqealar natijasida yana koronavirus epidemiyasi bo'lgan paytda, pandemiyasi bo'lgan paytda yana meditsinaga qaytib biologiyani o'rganishga majbur bo'ldim va oxirgi 2 oylik voqealar tufayli siyosatni ham, tarixni ham o'rganyapman. Ya'ni yaxshiroq tushunish uchun. Endi doim ismimni tanimmanki, o'rganib kelamiz. Institut bitirib to'xtalmadi, faqat tezlashdi. Aynan shuning uchun ham bu borada sizlar uchun ham, auditoriya uchun ham ilm ulashish, qanaqa ilm olish kerak, qanaqa o'rganish kerak, qanaqa o'zimni ilm olishga itarishim, ya'ni men rag'bat qilishim mumkin, qanaqa eslab qolishim mumkin, mani qanaqa filtr qilishim mumkin degan savolga men javob bera olaman deb o'ylayman. Ya'ni asli juda ko'p sohalarda, har xil sohada endi aytishingiz mumkin. Har xil joydan olgan ekansiz deb va o'zingiz ham rasa sakragan ekansiz deb. Ba'zan shunaqa miyalar bo'ladi, 10% 20% insonlarning orasida bitta narsani qursa zerikishni boshlaydi. Ya'ni ish joniga tegib qoladi-da. Yangi narsa bo'lsa, o'zi tushunmaganroq u narsaga qiziqishni boshlaydi. Kimda shunaqa? Bor mana, qaqir 20% odam qo'l ko'taryapti. Ya'ni shunaqa insonlar bor. Ularga rutina bilan shug'ullanish mumkin emas. Ya'ni bitta narsani qursa, yengillik o'rganmasa, mana bitta nimadir ting etadi-da. O'z-o'zidan kayfiyat tushishni boshlaydi, atrof yoqmaslikni boshlaydi va balki men shunaqa insonlar toifasiga kirsam kerakki, o'rganmasam yoki bitta narsani rutinli qilaversam, o'rganish yo'ligini ko'rsam, men motivatsiyam hayotga tushib ketib qoladi. Aynan shunaqa inson bo'lsa, siz butun yil, butun umr o'rganishga va o'rganayotgan kasbingizni rivojlanishga, balki agar kasbingizni patologiya yetgan bo'lsangiz, majbursiz kasbingizni almashtirishga. Majbursiz, ya'ni yo'masam qotib qolasiz. Endi men sizlarga bitta qiziq fakt aytmoqchiman. Ingliz tilini o'rganmoqchilar hozir. Katta ehtimol bilan 90-95 belki 100% yillar boshqa narsa o'rganish uchun o'rganmoqchilar. Ya'ni institutga kirasizlar yoki ishga kirasizlar, o'tda yana nimadir o'rganish uchun o'rganmoqchilar, to'g'rimi? Yo, men ingliz tili bilan to'xtadim, bo'ldi, u yoq normalni deydiganlar bormi? Yo'q, hech kim qo'lini ko'tarmadi. Ya'ni dalshi o'rganishga tayyorsizlar. Demak, o'rganish san'atini bilish, qanaqa lifehack ishlatish mumkinligi sizlarga ham kerak. Xo'p. Endi savol. Necha yoshda yangi narsani, yangilik o'rganishni to'xtatish mumkin deb o'ylaysizlar? Bitta ikkita variantlar. Necha yoshda to'xtatish mumkin? 25? 27? To'xtatish mumkin emas. To'xtatish mumkin emas. Nega? Magistr necha yoshda magistr bitiradi?
Magistrli. Xo'p, standartni kirdi, 17 yoshda institutga kirdi, 21 yoshda bitirdi, magistraturani 24 yoshda bitiryapti. 24 to'xtatsa bo'lar ekanmi demay? 5 yildan to qabrgacha. Nega? Ayniqsa hozir. Ayniqsa hozir nimaga aktualli? 5 yildan to qabrgacha, ya'ni doimiy ilm o'rganish hozir nimaga aktualli? Kim biladi? Chunki dunyo tez rivojlanib ketadi. Xo'p, dunyo doim rivojlangan. Ha, tezlashdi. Yana? Nimaga 25 gacha bosib o'qib, zo'r diplomlarni olib, zo'r tillarni o'rganib, tanish bilish yig'ib olib, bu yog'iga yotsa bo'lmaydi, Netflixda serial ko'rib, abetdan ishdan keyin. Zerikadi, no 20% odam. 80% odam o'rganmasligiga tayyor. Eng qizig'i, o'rganmaslikdan o'rganmasdan turib bilaman deyishga tayyor 80% odam. Любой taksiga chiqinglar, siyosat haqida so'ranglar, aniq o'yirim bo'lasizlar. Любой nafaqat siyosat, любой narsani sizga tushuntirib beradi. 80% odam tayyor o'rganmasdan bilaman deyishlib da'vo qilishga yoki bilishlikka. Aytganlari to'g'ri, hammaning aytganligi fikrlarga qo'shilaman. Biz endi bizan avlod, mana bizan avlod, sizlar avlod va sizlardan keyingi avlod har 5 yilda kasbini transformatsiya qilishga majbur bo'lasizlar. Har 5 yilda ko'rib chiqishga majbur bo'lasizlar. Bizani ota-onalarimiz, buvilarimiz, dodalarimiz, mana shaxsan mana dodam ham, buvim ham, sizlar o'zingizdan ota-onalaringizdan so'rashingiz mumkin. Bitta kasbni ishlab kelishgan. Katta ehtimol bilan bitta o'sha sohani ushlashgan, stabilni kelishgan. Lekin bu yo'g'i unaqa bo'lmaydi. Rapidly changing world, ya'ni VUCA dunyosiga kirdik. Bu dunyoda nima bo'ladi? Har 5 yil, 10 yilda uzoqi juda stabilni kasb olsangiz, deylik yurist kasbi, shifokor kasbini olsangiz, har 10 yilda transformatsiya qilishga majbursiz. Chunki nimaga? Yangi texnologiyalar sizni doim quvlab kelishga harakat qiladi. Ya'ni sizni ishingizni olib qo'yishga harakat qiladi. Agar bu ish avtomatizatsiyaga uchraydigan bo'lsa, agar boshqa odam arzonroqga qilishga yoki qanaqadir algoritm arzonroqga qilishga qodir bo'lsa, qiladi. Almashamiz. Tez almashtirishadi. Juda ham tez. Buni men oddiy misol bilan hammaga tushuntiraman. Ayniqsa ukalarimga o'qishi uchun motivatsiya beraman. Boshiga urush ishlamayapti uje. Katta bo'lib qolishdi, qaytib urushyapti meni. O'shaning uchun endi o'tirib tushuntiraman. Menga qara deyman. Esingizdami deyman, paynetchilar bo'lardi. Toshkent shahrida 10 mingdan oshib paynet butkalari va 10 mingdan oshib paynetchi bo'lardi. Juda yaxshi pul topishardi o'shalar. Sizlar eslaysizmi yo'q bilmayman, men eslayman. Juda yaxshi eslayman. Nechta qoldi hozir ular? Yo'q, bitta ikkita qolgan, o'tdi bo'tdi-da. Ya'ni u ham qanaqa qaysidir boshqa biznesga qo'shimcha asosiy biznes turi emas. I bu bizani ko'z oldimizda bo'yotgan, 5 yilda, 10 yilda bo'yotgan narsa juda ko'p. Juda ko'p kasblar aslida yo'q bo'lib ketyapti. Siz o'zsizlarmi? Fast food chain deydi, ya'ni fast food restoranlarida ofitsiantlar yo'q bo'lib boryapti. Oldin bo'lardi. Oldin bitta lavash uchun ham, bitta kofe uchun ham siz ofitsiantni ovora qilishingiz mumkin edi. Hozir yo'q bo'yapti. Ya'ni ishlar qisqarishga qarab ketaveradi. Mana bitta supermarket ochildi, oldin supermarketda sotuvchilar bo'lardi. Hozir bitta bir xil supermarket ochilyapti, ichida umuman sotuvchi yo'q. Faqat kassada odam bor, taxlovchilar bor. Ya'ni maqsad odam ishchi kuchini kamaytirish. Xo'p. Endi bu biyodan boshlanib kelyapti. Biyodiy teparodiy kasblarda ham, ya'ni aqliy mehnat kasblarida ham kasblar qisqarib boryapti. Endi lekin anunda bir qiziq statistika ko'rib qoldim. Amerikaning statistikasi. Bu endi bizdan 20 yil, 30 yil oldindaligini hisobga olsak, biz qayerga qarab ketayotganimiz chiqib keladi. Amerikada ishsizlar soni 6 million ekan. 6 million odamga ish yo'q. Xo'p, endi yopilmagan vakansiya degan tushuncha bor. Ya'ni kompaniya ishga odam e'lon qiladi-da, lekin to'ldira olmaydi, yopa olmaydi. Bo'sh joy qolib ketadi. Shular soni nechta deb o'ylaysiz? Taxminan aytoringlar. 200 ming. 200 mingta? 10 million. Ha? 6 milliondan ko'p. Fikrlash zo'r. Logika zo'r. Azizki bekorga bu savolni bermagan. 9 million. Ya'ni 1.5 baravar ko'p. Bo'sh ish o'rni ko'p. Lekin bo'sh ish o'rni ko'p. Odamlar ishchi topolmayapti, lekin 6 million odam ishchisiz. Farq nima deb o'tdim? Mana 6 million odam 9 million odamga kerak emas. Nimaga kerak emas? Bilim gapi bor, ya'ni knowledge gap bor. Ya'ni bilim tafovuti bor. Bularga kerak bo'lgan bilimlar yetmaydi. Endi xo'p, hozir zamonaviy kasblar haqida ham ozgina gaplashamiz. Ya'ni yo'q bo'lib ketgan kasblarni gaplashdik. Paydo bo'lgan kasblar haqida ham gaplashaylik. 5 yil davom, 5 yil davomida, 5 yil oldinga qaytaylik. Hozirgi bor kasblarni bir eng zo'r pul topayotgan kasblarni hammasi deylik 10 tasini sanaymiz, 10 tasi ham bo'lmagan. Influencerlar bo'lganmi? Nimaligini bilasiz influencerlarni? Targetolog degan, SMM specialist, marketing digital marketolog,
blogger, copywriter, logistik operatörü. Yani sizler bulmakçı bugün, bana katta ihtimalle, böyle maşı 10'ta sana otken kesiplerimi arızdan, az bulmakçı bugün ile bar. Bize de maytap paytıdı, litse paytıdı, kim bulursan degen de, cüdü zerikerle cevaplı bugün de. Yani, doktor. Maşı naka doktor okuyduken ben olsun. Maşı 3 yaşımdan başlayıp soruşardı, kim bulardı? Kim bulursan? Maytarını takdım, ne kararın? Dudam doktor. Adam doktor. Ayım doktor. Doktor değil ben, boş hiç kim bilmiyim ben o. Hiç kim tanımıyım ben başka. Tak bu muhtuçu, tak ne kadar muhtuçu yok mu yaptı? Ve atak istedik ki muhtuçu hem buldum. Hem o doktor, ya, doktor diyeyim ben. Ki 5 yaşımda soruşken, kim buldum? Maytap'ta soruşken, 6 yaşımda çıkan olsam, kim buldum? Yazdırken, inşa yazdıra diyor. Kim buldum akçı ben dedi. Daha karayken ben, tak 3 yaşımda doktor dedim. Doktor. Kettim, başına kettim. 2006 yıl soruşken, ota ona beni ciddi soruşken, tak sen repliter gibi arşın kere. Nima? Kasb bo'lasan, noqaraganman. Shu payt kecha doktor deb kelganman. Ustanovka shunaqa, ya'ni fikrlashiyo. Ha, doktor, hamma yo doktor, zo'r bo'ladi deganman. Keyin kirib ketganman shunaqa qilib. 2015-yil, shu 5-kursga borib, meniki emasligini tushunganman. Meni soha emasligini endi u yog'iga uje bitirib qo'ysak bo'lardi. Endi sizlar unaqa emas-ku. Sizda 4 ta variant aytmaysiz-ku, to'g'rimi? Tak. Militsioner, yurist, doktor, prezident. Bizda ham popularni bo'ladi. Hozir hech kim aytmayapti. Ulan, vabshe modadan qolib ketdi bu. Bize de 22 bola anak kılıyor. İnşa yazıyor. 12 tası prezident bola ben deyip. Şu derecede kasıplak hakkı da düşünce yok idi, değil mi? Orası da, de, pajarniken var idi. Takana kadar. Ha, ne mi deyiz? Arxitekt maşına kanu. Şablon ne? Lekin, hazır sile de unakamaz ki. Lekin, hamasını ne mi tosu attı sile bilen? Sile bilen, o şu kasıplak orası da ne mi var? Denge salli bu anıq. Malumat, ha? Ben bilim, ilim turup da. Yani, bu kasıplakı hazır talep ne aşıp etti? Çünkü onu ilme yığılıp kelinmagan. Yani onu ilmege bana yok, bozorda yok onaqa adam. Onu biladigan adam yok. O'rganib kelinmagan. O'rganilmagan shunchaki. Bizi institutni bitirganimizda 2007-yilda shaharda bitta joyga 4 ta shifokor to'g'ri kelardi. 4 ta shifokor. 7 yil o'qiydi shifokorlikka. 7 yil. Har yili atigi 400 tadan bitiradi. Lekin hozir boshqa kasblarda, misol uchun siz targetolog bo'laman desangiz yoki marketolog bo'laman desangiz yoki meni o'qituvchi bo'laman deb mashtga kelib ko'ring. Ham ya'ni unaqa emas. Shunda agar talantingiz bo'lsa ishga kirib ketadi. Savol, nega? Nega 4ga 1 bo'lgan o'sha yerda? Kasb yillar davomida o'zgarmayapti-da? Shifokorlik kasbi yillar davomida o'sha. Kasal keladi, analizni olasiz, gaplashasiz, tashxis qo'yasiz, davolaysiz, bo'ldi. Bu nima degani? Yillar davomida o'rganmagan odamlar ham ishlayapti o'tdi. O'smagan odamlar ham ishdan ketmasdan ishlab kelishyapti. 70 yoshli odam ham sizga konkurent. Eng qizig'i qattim konkurent. Va o'sha, ya'ni pensiyaga chiqquncha sizga konkurent bo'lgandan keyin har yil 400-400 odam bitiradi, lekin da undan oldin yillab bitirganlar hammasi ishda turibdi. Boshqa sohalarda, yangi rivojlanayotgan sohalarda bunaqa narsa bo'lmaydi, chunki o'tni o'rganish kerak. O'rganadigan odamlarning soni esa juda-juda kam. Juda-juda kam. Endi qarang, bitta zo'r statistika aytaman. Bu yerda o'tirganlar orasida beginnerlar nechta qo'lini ko'taringlar? Beginnerlar. Zo'r. Elementary. O, eng ko'pi. Zo'r. Pre-intermediate. Intermediate va undan yuqorisi. O, malatsi. Bo'ldi. IELTS'lar alohida ko'tarsin. Zo'r. Beginnerlar esa kam ekan. Xo'p. IELTS va intermediate'lar menga yetishsin, mana qaranglar. Sizlar guruhda 14 ta bo'lib boshlagansizlar, to'g'rimi? Taxminan mana beginnerlar, elementary'lar ham hozir shunaqa. Birinchi originalli guruhingizdan nechta odam qoldi? Bitta. Sizda bitta. A? 0 ta deya olmaysiz, borsiz-ku. 5 ta. Bitta. 8 ga. A? 0 ta deb o'qituvchi aytishi mumkin. Ha, xo'p, siz qolgansiz-ku, to'g'rimi? Men qoldim, siz qo'shib olsangiz, ikkita bo'ladi. Ay, o'sha ikkita guruhdan nechta qoldi? Ikkita qo'shilgan guruhdan. Ikkita. Demak, yarimta ekan. Eng qizig'i bizda ham shunaqa holat. Bizda ham o'quv markazi bor, xuddi shunaqa holat. Ya'ni, mana men beginner degan joy bor. Hammadan doiralar bostirib kiradi anu. Men bu qani yoraman deb bizni yoraman hozir ingliz tili deb kiradi. Qalaga kirishadi qisqasi. Teshingda ekilishadi. Uni tagida anaqa bor, to'sig'i bor. Beginner imtihoni degan. Elementary imtihoni degan. Oxiridan o'sha yerda ancha odam yiqilib ketadi. Juda ko'p odam mana boshini o'zidek qilib ketadi. Va bizani olgan statistikamizga ko'ra, mana ingliz tilini beginnerdan to IELTS'ga IELTS topshirguncha, endi IELTS necha olishi u yog'i masala, 25% odam borar ekan.
qachondir endi bittada borish shart emas sizga o'xshab 1 yil 1 yarim yil 2 yilda lekin qachondir 25% odam boradi demak o'zi o'rgangan narsasini yetkazib qo'yadigan odamlarning soni 25% ekan elementariy xushor bo'linglar ko'rdinglar qanchalik odam kam bo'yapti ya'ni bu tabiiy holat hamma joyda hamma sohada shunaqa har doim lokomotiv ya'ni jamiyatni o ishlayotgan joyini ishxonasini oldinga tortadigan insonlar 20%dan ko'p bo'lmaydi. 20% bo'ladi bunaqa odamlar. O'sha 20% balki to'liq shu yerda o'tirgandir, balki ishlarni ichilani ham ichiladigi 20%dir u, lekin umumiy raqam shunaqa. Bu men umumiy kuzatuvlarim, ya'ni 400 ta xodim ishlasa bizda ham xuddi shu 20% oldinga tortadi hammani. Qolganlar oqim bilan ketadi. Endi bugun demak mana shu muammolarni gaplashamiz. Ya'ni qarang. Bu odamlarning tushib qolishiga nima sabab bo'yapti? Ilmga bo'lgan ehtiyoj yo'q bo'yapti. Demak, ehtiyoj haqida gaplashamiz. Ilm nega kerakligi haqida gaplashamiz. Nega kerak? Qanday olinadi? Shuni gaplashamiz. Xo'p. Ishlatilishi haqida gaplashamiz. Execution. Xo'p, xotira haqida ozgina gaplashamiz, ya'ni eslab qolish. Xo'p, va ilm ulashish haqida gaplashamiz. Keyin bundan keyin oxirida savol-javob qilamiz. Sizlarga savol. Bir 10 ta odam javob bersa yetadi. Ingliz tilini o'rganmoqsizlar hozir hammangiz, to'g'rimi? Shu yerga sizlarni nima olib keldi o'rganishga? Bir xil javoblar. Nimaga ingliz o'rganyapsiz? Magistratura. Magistratura? Chetga chiqish. Hop. Hozir eng kerakli nimadan bittasi. Hop. Zamonaviy kasbga yo'l ochish. Hop. Ayol solish. Ayol solish, hop. Kelajakni yaxshi qilish. Kelajakni yaxshi qilish kimnikini? Ota-onangiznikimi, o'zingiznikimi? Yo, oilangiz. Yo, O'zbekistonnikimi? Ha, zo'r, zo'r. Vo. Chet elda o'qish. Aha. Tezroq rivojlanish. O'zingizni rivojlantirish uchun. Hozirgi kunda har bir narsa ingliz tiliga bog'liq, ko'proq ma'lumotlar ham ingliz tilida bo'ladi. Demak, ma'lumot yig'ish uchun, ma'lumot olish, ilm olish uchun deylik. Institutga kirish. Zo'r. Zo'r, yaxshi javoblar berdinglar. Men nimaga olib kelayotganim taxminan bilyapsizlar, ya'ni har xil maqsadda kelgan odamlar bor. Kimdir o'zini ehtiyojini aytdi. Va kimdir javob berganda hamma o'rganyapti-yu. O'rtoq ham o'rganyapti. Bu javob bermagan bo'lsangiz ham, asli katta ehtimol bilan herd mentality deydi. Ya'ni boshqa ko'pchilik odamlar nima qilayotgan bo'lsa, qolganlar ham shuni qilishga harakat qiladi. Kimdir o'rtoq uchun o'rganganda o'rgatgan uchun yoki o'rtoqga borayotgan uchun o'rganadi. Kimdir yaxshi ko'rgan qiz uchun kelgan. Voy, mana shu chiroyli qiz bor-da, yani. Unaqalar administratorlar biladi, keladi-da. Tak, mana bu paytda mana bu guruhimizda bo'sh joy bor deydi. Yo, deydi. Meni mana shu guruhga qo'yasiz deydi. O'zing presan-ku, beginnerdan nima borsa? Yo, yo, men qaytarishim kerak. Buni ham ko'zim bilan ko'rganman, ko'p bo'ladi bunaqa voqea ham. Ya'ni bu odamlarda ehtiyoj kuchli emas. Ilmmi? Ilm olishi, biror bilim, informatsiyani olishi, biror narsa o'rganishga eng zo'r turtki beradigan, eng zo'r motivatsiya beradigan, sizni ertalab turg'izadigan narsa bu o'ta kuchli, dahshat ehtiyoj bo'lishi kerak. Agar bu kuchli bo'lmasa, boyiga aytganimiz bor-ku, 25%, 75% tushib qoladigan odam mashinga aylanib qolasiz. Ehtiyojingiz yo'q chunki sizni, ya'ni siz mana shu tilni o'rganmasangiz ham normalniydi hayotingiz. Bunaqa odamni ko'proq. Ya bu o'ylashda emas. Bu men odamlarni ayblamayapman. Bu yerda odamlarda ayb yo'q. Shunchaki biror narsa qachon yaxshiroq o'rganiladi? Qachonki bu narsaga kuchli ehtiyoj bo'lsa. Endi savol men. Ingliz tili men endi shifokorman, qarang. Bizani institutda biz o'qigan kursda 230 ta bola o'qigan va bitirayotgan paytimizda 7 yil davomida sizlarga savol. 230 ta odamdan nechtasida IELTS bo'lgan? O'ylab taxminan aytib ko'ringlar mana atrofingiz. Zo'r. 2017-yil. 2ta. 2 ta odamda IELTS bo'lgan. Bittasi mana.
Dersi bağlı. Korvatken basın salam. Hop. İkisi bağladı. Yani ne demek onunla kabogen? O zaman hemen getirin yani. Eğer sen IELTS'in bası, magistratürge beypul, şunu da kırasan. Yani beypul olmaz, bezim tan kırasan değil yani. Uşan devam ettirin yani. Uşan arsan, uşa payet bari düşünürse. Bezim tan kırasan, bücretki kreş imkanıyım bari. 30 milyon tecep kalasan değil yani, narsa bogen şu an neyem. Lekin ikide gene adam IELTS alalgen. Yani. Bu İngiliz tili belediyen adamlı. Şimdi soru, ben demek organ gelmem. İngiliz tili bası etiyordum. 2015 yılda İngiliz tili organ işleyen başladım. Ve okutuşuyen başladım. Ben İngiliz tili ders beriyotken payetimde intermediate idim. Şimdi soru, IELTS'ke, topşırışke ve İngiliz tili organ işleyen bende ihtiyacı bogan mıyım? Ve kanaka ihtiyacı bogan? Yok, magistratura bulmayın. Magistratura kuşluya ihtiyacı mıyız? Menden küçülü okuçülü gelişi başla geldi, üstünde kuruluşu başla geldi. Yani, iyi, ben pülge dersi tutuyorum ben o. İhtiyacı karen küçülü gini. Yani, eğer şuradan derslerden otmasam, ben studentiydim, başka işim yoktu. Yo apteke dişleş gerekiydi, yo medbrat buluş gerekiydi, yo ki ben ise de polar çiş gerekiydi. Sanita. Şimdi okutuşluğu böyle beni, anaka, yakışıra kesmeyi düşüp ayet benim için. Yaparım ben, pul topama. Şimdi uşu pul topuşa ihtiyacım, yakışlanışı için. Ve okuçularımı aldı duyalı kalmasını için İngiliz dilini yakışlayışke mecbur bugün mü? Mecburiyet koruyorsun mu? Kana kalıgını? En kızıgı IELTS'ki tayyirlen çekilerdi diye okuçuları. Uca ben yapırım ben şu, 6 ay ders vergenden ki. Kim sorardı? IELTS'iz bağım edip, o izdi. Ha, yetti de koydu duvar ardım. Yani üyelesiz de. Kim, yalgan. Yalgan bugün, yalgan işletkenimiz. Kim, uşandan ki üyelip tohtu diyeyim mi? Ben alışım gereken de bayağı sıkıyım, kattım terlengi, okuçlarımla birlikte terlenem. Yani bu narsa, ne demek ki aynen şu iki adamı bitirse ben boğandım mı? İkincisine hem cüdem kuşluya ihtiyaç boğandım. Cüdü kuşlu, o böyle Şvitsa'ya keçiş gereği boğandım. Yani hem de mahtanlık, ben grant yuttum ketemem deyken, ot gereken IELTS gereği boğandım. Koyan bollan olama geldi. Şimdi, demek birinci ilim alıştı, koydası, sizge kanı kadar motivasyonlu video oradan beri olmaydı. Hiç kanaka video, hiç kanaka kitap, hiç kanaka bitti adam mı? Senden okşuydu zor deyip uğur, yani baktap koygeni yok ki boş izgi urgeni yardım vermeydi. Ne mi yardım verdi? İlimi alıp ahir git kızıp koyuş izdi. İhtiyacı. Deme, ihtiyacı buluşu mümkün özümüzde. Hiç öyle işler mi bana? Karayın, Amerikan istatistikası bu. Birinci avlat immigrantları Amerika'nın kuradı daim. Yani Amerika uzun aholisi dengesi bo'lgani uchun doim chetdan anaqalarni palisos qilib oladi, miyalarni. Va o'shalar Amerikani quradi. Biroq harakat qiladi. Luboy mana har qanaqangi, hamma tanishingizda qarindoshingiz bo'lsa bilasizlar, boshqa davlatga borsa ko'proq harakat qiladimi o'tda yoki bo'ttigidan yoki kamroqmi? O'tda hayot osonroq, nimaga ko'proq harakat qiladi? Tezroq moslashish. Tasavvur qiling, tasavvur qiling. Deylik siz tengi bola yoki men tengi bola. Toshkent shahrida yashayapmiz. Va men harakat qilmayapman. Nu deylik til o'rganmadim, nu deylik kurslarga bormadim, nu hech nima yo'q, mana hech kimga kerak emas, jamiyatga kerak emas, bitta odam bo'lib yetishdim. Nima bo'ladi menga? Oilangiz bor. Ota-onangiz. Ho, to'g'ri fikrlar asl. Ya'ni men ko'chada qolmayman. Ko'chada qolmayman. Ota-onam dedi, amakim yoniga chaqiradi, tog'am bor. U bu kim meni panohsaga yolladi, baxtga bo'lam sen, qiynalib qopsan. Hayot shunaqada ketdi, siz aybingiz yo'q, hamma atrofda aybdor. Va hech narsa bo'lmaydi. Yo'qotadiganlar ehtiyoj kuchli emas. Ha, o'qish kerak. Mana zo'r joy ekan, shunga kelyapman. O'tib ketayotdim, bitta chiroyli qiz ko'rib qoldim, kirdim. O'tib ketayotdim, maqtashyapti, hamma o'qiyapti. Kerak ekan, ehtiyoj emas bu. Lekin siz o'zingizni qiyin vaziyatga tushursiz, shunaqa ehtiyoj paydo bo'ladi. O'shaning uchun immigrantlar borganda bosib borini ko'rsatadi. O'qiydi, o'sha o'qolmagan va davlatida o'qolmagan narsani o'qiydi, tilini o'rganadi, ishini o'rganadi, uch barobar ko'proq tezlaydi. Chunki nima? Ehtiyoj yaratildi. Endi hamma ko'chib ketish kerakmi degan savol. Shart emas. 18 yoshdan alohida chiqib ketishni maqsad qiling. Misol uchun. Yoki 20 yoshdan 25 yaşta. Alohida chiqib ketish kerak nima degani bu? Mustaqilsiz degani. Bu degani sizning o'zingizga har oyli 500 dollar xarajatingiz bor degani. 500 dollar xarajat bor degani 500 dollarlik emas, bir 600 dollarlik ishingiz bo'lishi kerak degani.
22 yoshli odam 600 dollar pul topish uchun u qanaqa nima bo'lish kerak? Juda ko'p o'qigan bo'lish kerak, kamida 2 ta qo'shimcha til bilish kerak. Endi siz mana til o'qib ko'ring, mana shu fikrlash bilan qanaqa o'qiysiz? Ha, endi o'qsam IELTS'im bo'ladi. Xo'p, ISK kirmoqchi bo'lib o'qiyotganlar IELTS. Xo'p, IELTS 7 mana 7 oldingiz. DE ololmadingiz. 5.5 oldingiz. Hayotingiz juda yomon bo'lib ketadimi? Kam, kiras bitta anaqaga. Nima kirib yuborishadi Singapurga bir urib. MIT bor hozir mana INHA bor. Kirib ketasiz-da, yomon bo'lmaysiz. Umuman ayniqsa ololmaysiz ham kirib ketasiz xos. ISK kirmasangiz nima bo'ladi? Ko'rasizmi, ehtiyoji yo'q. Amanda nima ehtiyoji bor edi aziz aka? Nimaga shu ingliz tilini o'rgangansiz? Nimaga dars bergansiz ingliz tilida? Nimaga siz doktorsiz u desa, doktorlarga o'sha men endi eng katta o'g'ilman. Ota-onam shifokor, shifokorlar ko'p payt pul topmasdi. Menda realni ehtiyoj bor edi. Ikki tukam katta bo'lib kelyapti-da. Men uylanishim kerak edi, alohida chiqishim kerak edi, pul topishim kerak edi. Ingliz tili o'qituvchilar juda yaxshi pul topardi o'sha payt, lekin men intermediate edim. Ehtiyoj. Ya'ni bu qanaqadir bitta tush ko'rib yoki kimdir anu Jeff Bezos yoki Steve Jobs gapini eshitib, "Voy, yoraman" deb ikki hafta u. Mana mashin anaqadan keyin ham mana misol uchun nima motivatsiya uyg'onsa ikki hafta uzoq. Keyin yana o'sha anaqa bo'ladi-da, gapiraveradi. Nima bo'lardi? O'shaning uchun ehtiyoj uyg'otish. Demak, uyg'otishingiz kerak ehtiyoj. Agar siz biron narsani o'rganmoqchi bo'lsangiz, o'sha narsani o'rganayotgan mana nimani o'rganmoqchi bo'lganda boru? Hozir davay keys bilan gaplashamiz, osonroq bo'ladi. Nimani o'rganmoqchiligingiz yetasiz? O'shanga qanaqa ehtiyoj tug'ilishi gaplashib ko'ramiz. Ingliz tili uchun oddiy ehtiyoj, yo siz bu yoqqa, mana shu o'qiyotgan joyingizga yoki o'quv markazi, boshqa o'quv markazi yoki ingliz tili kerak bo'lgan joyga borana logistikki firmami, farqi yo'q. Va'da berib qo'yishingiz kerak, mana shu yerga kiraman deb ishga. Yoki rezyume topshirib qo'yishingiz kerak, yoki intervyu yozib qo'yishingiz kerak. Har hafta har xil firmasiga kerak bo'lsa. Mana ehtiyoj. Eng rezyumega yozib qo'yish kerak ingliz tilini. Mana zo'r bilaman, dahshat deb yozib qo'ysangiz ana uyalmaslik endi yolg'on. Endi dahshat, mana dahshat yomon bo'lishi ham mumkin, to'g'rimi? Xo'p. Endi bitta-bitta keys aytamiz. Nimani o'rganmoqchisiz hozir ingliz tilidan tashqari? U ingliz tilini keysini gaplashdik. Rus tili kimyo. Xo'p, qarang. Rus tilini o'rganish mana o'zi juda qiyin til. Juda qiyin til. Men rus tilini qanaqa o'rganganimni aytib beraman. Aytib beraman. O'zim ham aytib to'qiganman. Mahallam o'zbek mahalli, lekin rus tilida o'zbek tilida gapirganda gapiraman. Bu ham ehtiyojidan bo'lgan. U qanaqa 2015-yilgacha men faqat rus kvartalida yashaydigan mahalla Chilonzorda sotuvchi bo'lib ishlaganman. Endi o'tdi, ruslar bilan gaplashmasangiz ha, ishi tif hayda varasiz, bo'l. Di, tez nash ruski deydi. Nima qilasiz demay, rus tilini o'rganasiz. Eng muhtam bor, ruslar hamma yo rus. Keyin ana rus kitoblari ham zo'r o'qiladi, keyin rus kinolari ham zo'r ko'riladi. Keyin o'zbekcha chiqsa, yo deysiz, hozir men ishdan bo'shatib olaman. Mana ehtiyoj. Ya'ni rus tilini o'rganmoqchi bo'lgan insonga ruslar ko'p joyda ishlash yoki ruslar bilan gaplashishga majbur bo'lgan joyda ishlash majburiyat uyg'ondi. O'rganmasangiz sizni hayda borsa, ana qarang. Chunki o'rganishda ehtiyoj aziz aka deyishingiz mumkin, lekin ustoz ham muhim, zo'r bo'lish kerak, motivatsiya ham bo'lish kerak, qiziqish ham bo'lish kerak deysiz. To'g'rimi? Lekin nimaga eng muhim ehtiyoj? Qarang-da, bu yerda hammanglar kelib o'qiyapsizlar, ingliz tilini o'rganyapsizlar. Lekin shu o'qituvchilarni deyarli hammasi o'zini darsini qo'yadi onlaynga. Zo'r zo'r o'qituvchilar dars qo'yib qo'ygan YouTube'da, Instagram'da, TikTok'da, onlayn hamma dars turibdi, hamma kitob turibdi. Nimaga kelyapsizlar? Sizga kimdir nimanidir tushuntirib berish uchun kelmayapsiz-ku? Bu yerga kelganingizda ehtiyoj paydo bo'lyapti. Qanaqa ehtiyoj? Bundoq guruhga kirib olasiz, 14 ta odam. Sizdan kimdir oldinga o'tib ketayotganini ko'rib, ozgina anaqa qilasizmi, hasad qilasizmi? Men o'rganganman-da esimda-da. Yoqmaydi-da. Individual o'qiydiganlar bormi? Ingliz tilini bo'ldi. Hamma gruppadami? Nimaga gruppada o'qigan effektivniroq individualnidan ko'ra? Qizuvroq, konkurentsiya bo'ladi. Xuddi shunaqa. Bu yerda o'qituvchini oldida, gruppani oldida sizda majburiyat uyg'onadi. Siz bu yerga kelishingizdan maqsad nima demoqchisiz? Voy, meni majburlaring o'rganishga demoqchisiz.
o'qitinglar meni. Urib, urushib, uyvaysizlar qilmasam, boshimga urib, o'qimasam, haydab yorib, sharmanda o'zingizlar xohlaysizlar ichingizdan shuni. Kim xohlaydi o'qituvchi strogi bo'lmasligini? Uyvaysiz, vobshe tekshirmasin. Kim xohlaydi qo'lini ko'tarsin, gaplashinglar. Shu odam bilan men fikrlash qiziq. Yo'q-da, hamma strogi, ya'ni demak, strogi o'qituvchi xohlayapsizmi? Sizni majburlashligini xohlayapsiz. Demak, bilyapsiz. Gap ilmda emas, ilm turibdi. Hammasi turibdi. Gap o'sha narsaga ehtiyojingiz paydo bo'lishi, majbur bo'lishingiz o'rganishga. Ana o'shaning uchun ham muhim ehtiyoj. Qolgan hamma narsa, kitob, material, vaqt, o'qituvchi, motivatsiya, bu hammasi ikkilamchi, bu bo'lmasa kelmaydi. Rus tiliga, matematikaga qanaqa ehtiyoj yaratishimiz mumkin? Matematika kerak joyga ishga kirishimiz kerak. Prem kirishimiz kerak. Men zo'r bilaman deb kirib olish kerak. Keyin ko'raman o'rganishingizni. Voy dahshat bo'ladi. Men aytaman, mana 2020-yil fevralda maktab sohasini umuman tushunmaymiz. E'lon berib yubordik. Maktab ochyapmiz biz dedi. Bo'ldi. Keyin shunaqa o'rganasiz u. Bo'lmaydi, rasmsani nima, tabel nima, zavoch qanaqa ishlaydi, hamma narsa 3 oyda shunda tushunib oldim. Chunki menda mijozlar turibdi, o'qituvchilar turibdi, ularni oldiga tirib turib mana bunaqa aqlli gaplarni gapirsangiz, lekin temadan chiqib ketsangiz tushunmaydi, kulib tashlaydi ustingizdan. Demak, siz o'qituvchidan aqlliroq bo'lishingiz kerak. Bu nimani? Bu o'z-o'zidan sharmanda bo'lmaslik ehtiyojini tug'diradi. "Voy, men sharmanda bo'lmasligim kerak, o'qishim kerak" deysiz. To'g'ri, men deganman-da shunaqa bo'lgan. Demak, birinchi siz problemani tug'dirib olasiz o'zingizga, keyin uni yechasiz. Yana kim nimani o'rganmoqchi? Qo'l bir 10 ta kes ko'raylik, 2 ta ko'rdik. Bo'ldi. Nima qilishni bilasiz? Nima qilish kerak? Ha? Hozir nima haqida gaplashdik biz? Ishga kirishingiz kerak, aka. Ertaga. Ya'ni siz qachon ishga kirmoqchisiz? O'rgan bo'lib kirmoqchimisiz? Ha. Ungacha siz veb dasturlashni tashab qo'ysangizchi? Ha? Internetdan o'rganmas. Yo, tashab qo'ysangizchi, umuman. Tashab bilasizmi? 30 sinov shu kurs boshlaganman. Nechtasini tugatganman deb o'ylaysiz? 25. Tugatganman, yo, jamchalik emas. Ha? Shu ehtiyojim bo'lganini tugatganman-da, 4-tasini. 26-tasini tugatmaganman. Bu men ham shunaqaman. Odamzod shunaqa, bizani psixologiyamiz shunaqa. Miyani ishlash shunaqa. Har nimadir yengillik o'rganganingizda dopamin ajralib chiqadi va u o'rganishga sizga beradigan motivatsiya bu ehtiyoj. Ehtiyoj bo'ladi-da, miya tak men buni tushunmayman, lekin buni bajarishim kerak deydi. Demak, men bajarish usulini o'rganishim kerak deydi. Ya'ni yosh bola. Yosh bola misol uchun bunday ko'radi. Yaltir yultir obyekt, o'q deydi, hozir boraman, uni og'zimga solaman deydi. Lekin men o'tga qanaqa bunday turadi, yurishni o'rganadi shunaqa qilib. Ehtiyoj paydo bo'ladi. Da yurish ham shundan boshlanadi. Ya'ni siz nimadir fikringiz bo'ladi, o'ylaysiz, mana shuni yetkazishim kerak deb, keyin gapirishni o'rganasiz. Ya'ni inson biror narsani o'rganish uchun u nimadirni xohlash kerak, ehtiyoji paydo bo'lishi kerak. Onlayn o'rganyapsizmi hozir? Onlaynda necha foiz tugatadi bilasizlarmi? Men yozib qo'ydim endi, foydasi yo'q savol. Lubo YouTube kursiga kirasiz. Lubo yani onlayn Udemy, Linda, Coursera, YouTube'dagi anu kurslar bor-ku. Birinchidagi prosmotrlarni ko'rasiz. 1 millionta prosmotr bo'ladi. Menimcha qilgan bo'lsanglar kerak. Shu 10 ta, 15 ta, 20 talik darslar 1 millionta prosmotr bo'ladi. Oxirgi tushasiz keyin, ya'ni tugatgan odam nechta ekan deb qiziqdi endi. 70 mingta bo'ladi. Bo'lsa bu ham, bu zani zo'r kurslarda bu. A tak, ba'zan 100 ta bo'lib qolishi ham mumkin. 7% odam tugatar ekan statistika bo'yicha. Bu asinxronli kurslarda. Asinxronli degani, любой payt boshlab, xohlagan paytingiz o'zingiz tugata olasiz. Nima deb o'ylaysiz? 7% ga kirish osonroqmi, 93% ga kirish osonroqmi? Hamma lekin o'zini 7 ga kiraman deb o'ylaydi. Eng qizig'i 93-chilar ham. Hamma "Men yo'q, men boshqachaman" deydi, lekin men ham boshqacha emasman, hech kim boshqacha emas. Hammamiz bir xil tuzilganmiz organizmimiz. Demak, kirish kerak ishga. Borib rezyume topshirib, "Men bilmayman" desa, "Bo'ldi, menga bitta bilmaysan-ku san" desa, "Menga bitta burchak ajratib bering, bir sim pul bermang, o'sha bitta noutbukimda o'tirib o'rganib, ishlarni qilib yuraman" deysiz. Ana o'shanda ehtiyoj bo'ladi. Buxgalteriya kurslari 6 oy buxgalteriya o'rgatadi, lekin bizani, masalan, Meritda buxgalter bo'lib keladiganlar nimagadir 1 oyda o'rganib oladi. Chunki nimaga bilasizmi? Biz aytamiz, 1 oyda o'rganmasang uchiramiz deymiz-da. Ehtiyoji qani zo'rligini? Shunaqa o'rganadi. 1 oyda buxgalterda maktabda buxgalteriya ko'pda, biz ko'p olamiz. Ya'ni
zor usulda organ aldık'ta. Bu kevamız. Bir ayda organsın, organ değil, organmasın. Bir ayda organ değil mi? Demek ki organış talantı hem var. Yani tez organ et. Yani kim de mi organ aldı? Bir bilimler var. Sadece anatomiye gitsin. Ha. Bu zor ihtiyaç. Grantlarga topşirish kerak. Bobur shunaqa bayal soldi. U hamma grantga topshirardi. Ibn Sino granti bormi, Avloniy granti bormi, anu nimadir nimadir men bilmagan grant topshirib qo'yardi. Uni topshirganingizda sharti bor. U grant zo'r pul beradi. Prezidentskiy grantga ham topshirgan. 3 million beradi oyiga. Oylikdan zo'r stipendiyani qarang. Lekin bitta odam yutadi faqat. Shartlari bor. Faqat hammasini 5 ga o'qishingiz kerak, hamma fanlaringizni ingliz tilida bilishingiz kerak, bir ikkita maqola yozgan bo'lishingiz kerak. Zo'rmi ehtiyoj? Endi siz uydilardan pul olmaslik kerak chunki o'sha 3 millionga ehtiyoj bo'ladi o'shanda. Ikkinchisi siz bitta zo'r odamning qiziga yoki zo'r qizga sovchi yuborish ham mo'jallashingiz kerak. Shuni olsam menga u tiyadi. Bu ham zo'r ehtiyoj. Why not? To'g'rimi? Why not? Menda bo'lgan deb boshimdan o'tkazing. Xo'p. Kimda yana ehtiyoj aniq bor? Nima o'rganyapti? Marketing. Bo'ldi. Men copywriting o'rganishim kerak bo'ldi-da. Marketing o'rganishim kerak bo'ldi. Sizlarga savol, nima ish qildim deb o'ylaysizlar? Copywriting nimaligini bilmaganlar uchun aytaman. Bu qiziqarli yoza olish. Gapirishni bilardim. Chiroyli menda omma oldida gapirishni bilardim. Lekin yozma zo'r yozmasdim. Lekin o'rgangim keldi, yaxshi chiroyli yozishni. Kuzatsangiz bo'ladi. Blog ochganman. Oldin reklama ham qilganman. Bu blogdan maqsad, ya'ni maqsadda ko'p, lekin asosiy maqsadlardan bittasi kooperatsiyaga o'rganish bo'lgan. Hozir 15 mingta odam o'qiyapti. 1-2 yil bo'ldi, 2 yil bo'ldi, pandemiyada ochdim. Ya'ni men blog yozishim kerak, va anta shuncha odam kuzatyapti, kommentariya bor, ana ustimdan kuladi deb kooperatsiya haqida o'qib, marketing haqida o'qib, mavzular, o'zimni fikrlashimni oshirib, auditoriya bor-ku. Endi yana bir narsa, men o'zim deylik, ilm olish haqida chuqurroq temaga kirmoqchi bo'lsam, eng zo'r usul nima bo'lishi mumkin? Mana ilm haqida, ilm olish sirlari haqida yana ham o'zim ham chuqurroq tushunib yetmoqchiman. Mana shu seminarga kelish. Qanaqa tayinlanganini tasavvur qila olmaysizlar-da? Ano, aytadi. O'qituvchi direktor oldiga shikoyat qilib keladi-da. Bolalar bu 5 a, vobshe bo'lmaydi deydi. Bir marta tushuntirdim mavzuni, tushunmadi. Ikkinchi marta tushuntirdim, tushunmadi. Uchinchi marta tushuntirdim, o'zim ham tushunib oldim, lekin bular hali ham tushunmadi. Odam tayinlanganda mana majburiyatda, mana bitta 50 ta 60 ta odamni oldiga kelib gapirishingiz kerak. Ha? Siz shunaqa. Ha, siz shunaqa ekansiz-da? Siz emas, ayb sizda emas. Ya'ni mana shogird oling, matematikani kimgadir o'rgating, e'lon qiling, men matematikani o'qitaman deying, matematika o'rganishga kelayotgan bo'lsa, frontendda dars berishni boshlang. Ikkita jiyaningizni olib, mana shu ingliz tilini ana o'zi tanishlardan boshlaganman-da. Ko'chaga odam anaqasi yetmaydi, ya'ni nima deydi? Jasorati yetmaydi, intermediate bo'lib turib dars berish, chunki hozir o'sha paytda 7-7.5 bilan o'qituvchilik qilishardi-da. Lekin tanishlarga bo'lavoratdi. Boshlaysiz, lekin ozgina keyin o'sha jarayonda sizda majburiyat bor, o'quvchilar bor, endi siz tashlab keta olmaysiz. Xolingiz kelib turib, boshingizga mix qoqat tashlab ketsangiz. Majbursiz-da, majburiyat. Demak, ilmni boshlash, qiziqish, oxiriga yetkazish uchun birinchi shart nima ekan? Hamma nima o'rganmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz uchun moslab o'ring. Nimani o'rganmoqchi bo'lsangiz, blogging o'rganmoqchi bo'lsangiz, blog ochishingiz kerak. Va biror narsa sizga kerak bo'ladi, hayotda kerak bo'ladi. Birinchi, ya'ni ilm mana bunaqa eski doktrina deydi, ya'ni eski fikrlash nima? Men birinchi ilmni olaman, 9 yil, 11 yil maktabda olaman, 3 yil kollejda yoki tam keyin institutda 4 yil olamanda, keyin qarayman, qatti ishlatsam bo'ladi bu ilmni. Deyilgan shu paytgacha, industrialni periodgacha bu. Lekin bu hozir ishlamaydi, zerikib qolasiz, yetib bora olmaysan degan joyi bor. Hozirgi fikrlash qanaqa bo'lish kerak? Siz biror ishni qilasiz, qilmoqchi bo'lasiz. Keyin sizga nima yetishmaydi? O'sha ishni qilishga nima yetishmaydi? Yo'q, mana qilishingiz kerak o'sha ishni. Bilim yetishmaydi, ana endi bilimni olasiz. Teskari tushunyapsizmi? Ya'ni
Bize aldım bollagi ta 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 qilib anaqa berardik. Misol uchun mana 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 qilib matematika misolda tushuntirardik-da. Keyin ular qachondir balki ishlatardi hayotda. Hozir nima qilyapmiz? Maktabda ham. Mana misol yechdiyapmiz. Ehe dedi bunda. Ya bu yerda ne proходили dedi. Yo yechasan deymiz. Keyin men o'tiradi. Voy men jinni ekanman, tupoy ekanman, men yecha olmayman. Dedi. Nima paydo bo'ldi uning ichida? Ha, mana endi buni javobi mana qanaqa bo'ladi? Toy deymiz-da, tushuntirib beramiz. Hozirgi ingliz tili kitobinglar, agar sezgan kattaroq urinigingizlar sezadi buni. E'tibor bersanglar, IELTS, pre-intermediate va u yog'ida urinigingizlar sezadi. Birinchi siz bilmagan narsani tashlaydi sizga. Temani o'shandan boshlaydi. Sirasi tushuntirib ketmaydi. Siz bilmagan narsani tashlaydi. Sizda ehtiyoj paydo bo'ladi. Nima ekan bu degan narsa paydo bo'ladi. Ya'ni hozirgi ta'lim, zamonaviy ta'lim hammasi shunaqa tuzilgan. Demak, birinchi o'rganishingiz kerak bo'lgan narsa, biron nima o'rganmoqchi bo'lsangiz, o'sha narsani o'rganish kerak bo'ladigan, o'sha narsani o'rganishga majbur qiladigan narsaga o'zingizni tashlashingiz kerak. Majbur bo'lishingiz kerak. O'rganishga. Xo'p, bu ehtiyojingiz. Xo'p, endi ikkinchi punktga o'tamiz. Ilm nega kerak? Bilim va informatsiyaning farqini gaplashib olaylik birinchi. Fikrlar bormi? Bilim va informatsiyaning farqi bor. Informatsiyani kimdir beradi, bilimni esa. Juda yaqin javob. Informatsiya bu ro'l tarafdan beriladigan narsa, bilim esa o'zimiz o'rganganimiz natijasida saqlab qolinadi. Juda yaqin. Aha. Yaxshi. To'g'ri javob. Informatsiya bu shunchaki ma'lumotlar beriladi. Men aytayotgan narsa to'g'ri. Aha. Bilim esa bu tadbiq bo'lish. Tadbiq juda yaxshi. To'ppa to'g'ri javob. Endi qaranglar. Men aytayotgan narsa hozir men gapirayotgan narsa bilimmi, informatsiyami? Juda yaqin javob. Ya'ni ham informatsiya ham bilim nimaga bog'liq bu? Nima qachon u informatsiya bo'ladi, qachon bilim bo'ladi? Aha. Shunchaki agar sizga gapirgan informatsiyangiz qabul bo'lsa, yo'q, qabul qilganingiz o'zi yetadimi? Yo'q, qabul qilish tajribasi. Ha, bo'ldi. Mana, demak, fundamental farqiga kelyapmiz. Bitta narsa ham informatsiya, ham bilim bo'lishi mumkin. Lekin u sizga bog'liq. Ya'ni siz olayotgan narsani hayotingizda ishlata olsangiz, nimaga ishlata olasiz? Nimaga ishlatish ham bog'liq. Ya'ni biror bir qilayotgan ishingizni yaxshiroq qila olsangiz, ya'ni hammamiz natija xohlaymiz biror ishdan. Natijaga tezroq, osonroq yo arzonroq, qisqa aytganda bo'lib effektivniroq yeta olsangiz, mana bu bilim. Oldingiz nimadir o'zgardi. Misol uchun mana ehtiyoj haqida gaplashdik. Endi siz o'zingiz har kuni motivatsion rolik ko'rib, yoki deylik, biror narsani o'rganishim kerak deb orqaga surib yurmasdan nima qilasiz? Chatni ehtiyojga tashlaysiz. Yo, mana bu narsani uyg'otishim kerak ekan, mana bu ishga kirib olishim kerak ekan, mana bu topshirib qo'yishim. Yoki mana ingliz tilini o'rganishga eng zo'r anaqa, tashlab ketmaysiz hech qachon. O'quvchilarimizni sinaganmiz. Beginner elementary da eng katta yiqilish bo'ladi. Mana shu Urvinda o'qiyotganlar, Preda o'qiyotganlar bo'lsa eslaydi, gruppaning juda ko'p qismi imtihondan yiqilib yoki o'qigiz kelmay ketib qoladi. Shuni ehtiyojga bog'lash eng oddiy usuli, oson usul, IELTSga registratsiya qilib qo'yiladi. 1 yildan keyingi yoki 6 oydan keyingi imtihonga registratsiya qilib, pulini ham to'lab qo'yiladi. Yana maqtanib ham qo'ydi o'rtog'iga, men 7 olaman deb. Har doim o'ylantiradi, mana mana shu narsa. Qarang, 25% odam offline kurslarni tugatadi. 7% odam onlaynlarni tugatadi. Insta lekin juda ko'p, katta protsent 90dan baland tugatadiganlar. Lekin u yerda zo'rroq emas u bilim. Endi bu yerda o'qiyotganlar bormi, yo'q bilmayman, bir xil narsa. Nega tugatib qo'yishadi? Pul tugagan. Shuncha pul kuygan. Diplom. Diplom, to'ppa to'g'ri. Xuddi shu narsa. Ya'ni men yoqmasa ham, men o'qigisi kelmasa ham, men u notoriy ishga kirib qolgan bo'lsa ham bitirib qo'yadi. Chunki oxiridagi nuqta bor, puli to'langan narsa bor. Diplomi bor. O'shaning uchun ham o'zingizlar diplom beradi. Shu ehtiyoj bo'lsin, shuni olish uchun ham o'qisin deydi. Endi siz ham shu ishni qilishingiz mumkin. Sizni diplomingiz IELTS bo'ladi. Faqat siz IELTSga bir oy qolganda to'laysiz. Bu xuddi o'sha
kontrakt pulini bitirishga 2 oy qolganda to'lashga o'xshaydi. Agar institut o'qiyotganlardan ham 4 yillik kontraktingni bitirishingdan 2 oy oldin to'lansa 50%dan ham bormaydi bitiruvchilar soni. Ya'ni demak, xuddi shu ehtiyoj yaratishga shartta to'lab qo'yinglar. Bir boyisini ayilsa imtihoni. Xo'p. Nega kerak degan mavzuni savolini farqini gaplashyotdik. Bilim bilan informatsiyani. Endi qarang. Demak, sizga bog'liq ekan. Siz uni ishlata olsangiz, aynan sizga mos bo'lsa bu bilim. Yo'q, hech qanaqa ishlata olmaysiz. Bu shunchaki ma'lumot, ingliz tilida information yoki informatsiya desa bo'ladi. Misol deylik, qanaqadir kosmik deylik planetada qaysidir asteroidni Yupiterni oldan o'tib ketayotgani. Bu informatsiya bilimmi? Lekin kim uchundir bilim bo'lishi mumkinmi? Astronomlar. Tushundinglar? Demak, biz o'zimizga kerakli bo'lgan narsaga xaris bo'lishimiz kerak. O'zimizga foydali bo'lgan narsaga intilsak, o'sha narsa bilim. Biz ishlata olishimiz kerak. Ishlata olishni uyg'otishni ehtiyojida gaplashdik. Ehtiyoj tug'dirasiz, o mana shu narsani ishlata olishim kerak, menga mana shu bilim kerak deysiz. Endi qanaqa ajratish? Tak, buni men qo'lla olaymanmi, yo'qmi? Har qanaqangi ilm olayotganda, o'zingizga doim savol berishingiz kerak. Ichingizda men shu savolni beraman. Tak, men buni ishlata olaymanmi deyman. Men takka etmayman. İşlete olayman, ben bunu yiyor mu diyeyim ben? Katlı işletisi böyledi. Yakşıra okuladı informatisi. Hem öyle maytapta okuyansızlı, doğru mu? En zerikalli fan kaysi bu gen? Anlık farlı kupra zerikalli. Kimya, fizika, adabiyat. Soval bana, adabiyat katlı işletisi böyledi hayatta. Yok, o zibar, bilmiyemiz de bize. Biz de bilmiyiz. Yani uca yaş değil miydi? Ben ozu bir yaştan, işte, birinci sınıftan, beşinci sınıftan, dokuzuncu sınıf geçe kop, ne dedi, kop asarlarını almıştırış tarafı da ormandı. Yani bolu çünmüydü hali. Mikrobtan çay onunla. Ben misal okuyam ben, çünmüyüm ben. Lekan 25 yaşımda okup, wow diyem ben, geniy diyem ben de. Yani onu yaş bolu çünmüydü. Onun başka asar veriş gerek. Yani o bolu uçun informatsiya de, o zerikip koledi. Miya qachon qiziqadi bitta bilimga? U men mana bu yerda ishlataman desa, men sizga tak bolli, hozir IELTS 7 olishi 3 oyda usuli desam. Shu narsani borib men kirib olib, Oqtepaga kirib, shunday gapirib, tak bolli desam, kim bu? Borchi qarab olaring deydi-da. Chunki ularga bu narsa bilinmas. Demak, bilimni qiziqarli qiladigan narsa bu relevantness deydi. Sizga to'g'ridan-to'g'ri o'sha narsani hayotingizga mosligi, hozirgi holatingizga mosligi. Nima fizika qiyin bo'lmagan, qatti ishlatishni bilmagansiz chunki, qatti ishlataman degansiz. Kimya nima qiziq bo'lmagan, bilmagansiz, buni qatti degansiz. Endi ayb, hamma ko'pchilikni ayblash mumkin. Ayblash. Ya, da, ya'ni ma'natni negizini gaplashyapman. Agar sizga o'qituvchi Mamitda mana bu narsani Mamitda ishlatiladi deb aytvorsa, men keyin ko'raman sizga. Men ha, mana she'rni o'qisang, shunday o'qib bersang, shunday qizlar senga qarab qo'yadi va orqangdan yugurib yuradi desa, men ko'raman she'riyotlashingizni. Adabiyot o'qishingizni-da. Shunaqa bo'ladi. Ya'ni bu nimaga? Qatti ishlatish ham yetib ketyapti-da. Demak, nega kerak desa, ishlatish uchun va ishlatiladigan narsanigina o'rganishimiz kerak. Xo'p, kitob kitob o'qishda ham xuddi shunaqa. Hozirgi holatingizga eng mos kitob o'qishingiz kerak. Ko'pchilik men e'tibor berdim, atrofimda ham o'quv kitob o'qiyotganlarda ham kitobni nimaga qarab tanlashadi? Muqova. Hozir kitob qaysi kitob hype taligiga qarab, qaysi kitob aylanyapti, ana odam nima kitob tavsiya qildi? Qaysi kitob foydali? Qaysi kitob? Ha. Reyting yo'q. Endi qarang, o'zi asli qanaqa tanlash kerak hozir o'rgatganlarimizdan kelib chiqib. Hozirgi holatingizda siz ishla, shunday o'qiysiz-da, shunday ishlata oladigan. Deylik, men hozir ertalab kitob o'qiganimda ikki xil kitob o'qishim mumkin edi. Bir xil birinchi turdagi kitob bo'lishi mumkin edi. Deylik, Yevropani o'rta asrdagi tarix haqida o'qiyman rostdan shu kitoblarni. Yoki deylik, omma oldida gapirish haqida yoki ilm olish haqida kitob o'qishim mumkin. Qaysi biriga men ko'proq qiziqib o'qirdim? Nega? Ha. Xuddi shu. Demak, sizlar hozir
seminerga shuncha odam kelganini va shuni eshitib o'tirganingizni o'rganishga ehtiyojingiz bor, o'rganish san'atiga ehtiyojingiz bor. O'shaning uchun eshitasizlar. Va kitob tanlashda ham xuddi shunaqa tanlaylar. Kim nima rekomendatsiya qilyapti yoki mendan ham so'ramanglar. Aziz aka, nima kitob o'qing, nima tavsiya berasiz? Bilmayman, nima holatdasiz? Uylanayotgan bo'lsangiz, mana bu kitob o'qing misol. Baxtiyor oila. Uylan bo'lgan bo'lsangiz, mana bitta bor, voy bechara degan kitob misol. Shekirayotgan bo'lsangiz, boshqa kitob bor mana Col Newportni, anaqa nima edi? Yo'q, diqqat bor. U endi ishga kirib bo'lganingizdan keyin, yana bitta kitobi bor. Ammo boshliq bo'lsangiz, menejer bo'lsangiz Ford kitobi bor. Bitta kitob ikki marta o'qisangiz, sizga ikki xil ta'sir qilishi mumkin, ehtiyojingiz qachonligiga qarab. Demak, kitob tanlashda ham, kurs tanlashda ham, speaker tanlashda ham hozir nima qiynayapti sizni? Ana o'shaniqa, shunaqa o'rganasiz. 3 barobar, 5 barobar katta tezlik bilan o'rganasiz. Chapechal orasida. Xoshcham chatmas. Sal qoldi. Xo'p. Endi ilm qanday olinadi? Zo'r mavzu, katta mavzu. O'shaning uchun mana bitta suv ichib olaman hozir. Ash ketyotdim. Telefoningizni qo'yganingizdan ham bildim-da. Xo'p. Bilim nimaligini gaplashdik. Biror narsani qanday qilinish usuli. Endi bilimni olish uchun insonning ichida bitta ustanovka bo'lishi kerak. Ya'ni biror bir fikr haqida odamni o'zini fikri bor. Bilim bu tashqaridan kelgan fikr. Yoki fakt tashqaridan kelyapti. Tashqaridagi kelayotgan bilim yoki fakt yutib chiqish uchun ichkarida nima qilish kerak? Yutqizish kerak. Bilim bu chunki sizning fikringiz o'zgargani. Chunki mana shu paytgacha biror narsani o'rganish uchun nima kerak deb o'ylardingiz? Bitta kitob ham aytsam. Diqqat kerak deb o'ylardingiz. O'qituvchi zo'r bo'lishi kerak, qiziqish bo'lishi kerak deb o'ylardingiz. Ha, vaqt bo'lishi kerak deb o'ylardingiz. Lekin men sizga mana buni aytdim. Mana buni bo'lishi kerak dedim. Misollar bilan keltirdim. Keyin shundan keyin qiziqish bo'ladi, shundan keyin o'qituvchi nechta. Buni tushuntirdim. Fikringiz o'zgardimi? Kimniki o'zgarmadi? Yo'q, men hali ham shu fikrdaman. Ya'ni fikringiz o'zgardi. Fikringiz o'zgarish uchun siz nimani tan olishingiz kerak edi? Yo'q, men bergan g'oyani tan olish uchun nima qilish kerak edi? Ha? Ichingizda o'zingizniki meniki noto'g'ri ekan deb o'ylashingiz kerak, to'g'rimi? Men adashayotgan bo'lishim mumkin. Demak, men adashgan ekanman degan ustanovka bo'lish kerak. Ya'ni balki meni fikrim xatodir degan ustanovka bo'lish bu ilm olish uchun number one faktor. Ya'ni bu bo'lmasa ilm ololmaymiz. Ya'ni bekor ketilmaydi, kibr bor odamga ilm yo'qmaydi. Nimaga? Chunki o'zini haqida bo'laydi. O'zini ilm olish birinchi faktor men nohaqman deyish. O'shaning uchun ham har qanaqangi odamni eshitmayman. Ya'ni kimdir kelib, "Aka, men nima qilsa, balki men nohaqdirman, bu to'g'ri aytayotgandir" deyman. И уни информациясы автоматически мана фильтрдан өтәди. Тап урылады мана фикримге. Уники ютса мана китап ютқызылады, ютқызады да. Чук-чук жан-жан кетады мынақа. Да, у ютқызады маники, болды уни фикри орнашты. Йо, мана күчлірақ болса уники ютқызады да, кейма, йо, мынақа мынақа деп өзім тарафы үшін тұрамын. Хақ ғалып шығып ұрады. Мана фикрим ютуш шарт емес. Тоғры фикри ютуш керек. Тоғры нәрсе ютуш керек. Демек, ең бірінші фактор ілім алынышты, сіз нохақмын. Men bilmayman, balki shu narsani shuni aytayotgan usuli osonroqdir, yaxshiroqdir deb o'ylashingiz bu birinchi faktor. Xo'p, bu demak ilmni olishga tezlashtiradi. Nimaga? Chunki filtrga hadib urilmaydi. Bunaqa insonlarni ko'rgan, ya'ni bu oddiy holat, aziz aka, to'g'ri, biz mana nohaqmiz, to'g'ri odamga yutyapti, qabul qilamiz deyishingiz mumkin, lekin atrofimiz mana fikrimgina to'g'ri deydigan odamlarga to'la. Bo'tdi, prosta o'rganayotgan odamlar yig'ilgani uchun shunaqa. Ya'ni ota-onamiz, avlodlarimiz, bizdan oldingilar, bizdan yosh kattalarni shunchaki xayolga keltirib ko'rish kifoya. Oson bularni fikrini o'zgartirish. Biror narsa haqida. Oson emas. Ayniqsa siz yosh bo'lsangiz. Deyarli iloji yo'q. Haq bo'lsangiz ham. Asl tengdoshlaringiz orasida ham shunaqa. Qiyin juda ham, ana
Endi buni sababi nima? Chunki bu insonni biror bir fikri, biror narsani bilishi o'zini egosi bilan bog'liqligida. Nahotki mening fikrim xato bo'lsa, nahotki men bilmasam. Ya men bo'lmas bo'lishi mumkin emas, meniki to'g'ri. Demak, egoni balandligi to'sar ekan ilmdan. Demak, siz tez o'rganmoqchimisiz, oson o'rganmoqchimisiz, birinchi qilgan ishingiz nima bo'lar ekan? Tan olib bu ya'ni kamtar bo'lish. Kamtar bo'lish. Ya'ni siz kamtar bo'lish, men kamtar bo'lishim kerak, siz kamtar. O'shanda bizni tezroq olamiz. Filtrga tezroq uriladi-da, kim haq, qaysi ilm haq bo'lsa, shu yutib ketadi. Xo'p. O'qituvchingiz dars o'tayotganda siz u bilan urushmaysiz-ku, to'g'rimi? Voy, menga qara, mana so'zni har kun kechqurun 2 marta, ertalab 2 marta qatash kelsa, siz noto'g'ri aytasiz. Buni ovqatdan oldin 2 marta, och qoringa yana 1 marta takrorlash kerak, demaysiz-ku? Deb ko'ring, qani o'rganib olasiz menga tilni. Xuddi shunaqa, nohaqman deb turib, endi ikkinchi komponenti ham bor. Bo'ldi, nohaqman deish, ya'ni fikr kelayotganda shunaqa deysiz. Xo'p, ikkinchi komponenti sizga ilm olish uchun doimiy feedback kerak. Xo'p. Qarang. Yangi bilim bu nima degani? Eski bilim xatoligini tushundingiz va yangisini o'zlashtirdingiz degani. Eski bilimni xatoligini ikki xil usulda bilish mumkin. Yangis kelganda siz tap urildi, bo'ldi, xato ekanda deysiz. Yoki nima yana? Sizga kimdir aytishi mumkin uni. Hoy, mamta adashyapsan. Ya'ni men bulardan so'radim-ku. Qachon ishga kirasizsam, misol uchun kursni tugat bo'lib ishga kiraman. Kelmay aytaman. Yo, adashyapsiz. Siz kiring, keyin kursingizni ham tezroq tugatasiz. Hozir tugatib keyin ishga kiraman desiz, tugatmasligingiz mumkin. Ya'ni bu yerda nima kelyapti bularga? Feedback, tashqaridan fikr kelyapti. Tashqaridan qilinayotgan bo'lishi mumkin bo'lgan xato aytilyapti. Bu nima qiladi? Tezlashtiradi ilm olishni. Yana bir narsaga qaytamiz, qarang. Nimaga biror inson, mana ustoz deylik, teacher. Hammalaringiz ustozingizlar bor, to'g'rimi? Siz o'rganyapsizlar. Ya'ni boshqa sohada o'rganayotgan bo'lsangiz, boshqa ustozingizlar ham bor. Ustoz birinchi o'rinda nima kerak? Kontrolga, o'rgatishga, o'rgatadigan odam yo'q. Ha, u odam o'rgatadi. Yana nima kerak? Chiroylide qarashmi, priyatnami? Ha? Ilm, to'g'ri ilm berish, ha? Bilim ko'proq, hop. Yo'l ko'rsat, xaritada, map, hop. Sabr, kim sabr qilish kerak? Kim aytdi? O'quvchi, aha. Tezroq o'rganish uchun yaqinlashdingiz. Zo'r. Qarang, hop, ustoz bu ilm manbai, bunda ilm bor, juda ko'p narsa biladi deb fikrlaydiganlar qo'lini ko'tarsin. To'g'ri-ku, shunaqa-yu. Ha, bitarsan aytingmi? Ustoz sizdan kamroq bilsa ham, sizga o'rgatishi mumkin. Qanaqa o'rgatishini bilish ham to'g'ri. Endi qarang, mana shu ham bitta hammasi bitta narsani atrofida aylamamiz. Bilim manbai, mana qarang, ustoz, teacher yoki mentor yoki tam deylik qanaqadir lider, bu bilim manbai deb qaraydigan bo'lsa, juda ham neudobniy-da, noqulay. Nimaga? Telefon ham bilim manbai, chunki internetdagi butun bilim bor, bitta sim karta bilan chiqasiz. Til bilsangiz bo'ldi, tim bo'lib o'tib til biladigan bolalar o'tiribdi. Uni hammomga ham kirib keta olasiz. Men olib kiraman degani emas bu. Uxlashdan oldin ham sheta olasiz. Oshxonada ham, avtobusda ham ustoz olib yura olasizmi? Ustozingizga yarim kechasi 2 da yoza olasizmi? Ustoz, mana nima bo'ladi? Noqulay-ku, to'g'rimi? Telefoningiz qulayroq. Lekin u nima bera olmaydi sizga? Hozir gaplashdik. Feedback bera olmaydi. Voy, mana bitta xato qilsan. Sani mana bitta xatoing deya olmaydi. Ilmmi keyin o'sha xatoingizga moslab beradi u. Buni to'g'ri yo'li mamnaqa deydi. Ana shu yerda kerak ustoz. Eshitish kerak birinchi sizni. Mana bitta xato yig'ishtirma uni deb turib, keyin to'g'ri o'shancha masalalar bilan gaplashyapman hozir. Men bu auditoriyani fikrlashini, maqsadlarini, nima xohlayotganini bilmasdan turib, prosta gapirsam, mani YouTube'dagi achirudni videodan farqim qolmaydi. Nimaga u mani ko'rishingiz kerak o'sha videoni ko'rmasdan? O'shancha masalalar bilan gaplashyapman.
Doğru mu? O YouTube'da video ne? Zor de. Mesela, kod demeyi tutken, yapıyı tutken buluşu mümkün. Yeter diyem. İki kısım koyalım. Tez anı. İki bay var tez tükiydi. Çıralı, çıralı yok koyulgen. Pauzan koyas. Hazmanı pauza koyar mıyız? Kıkırın çiye ki? Alo mıyız? Nokul edi. Kelişiz kere, ovarı bu ikinci derece çıkış kere. Eskalatıram işini mi yaptı? Uçurup koyup derimiz. Kim yadır yaman tazır kıttı? Kıynalım sizi. Feedback için, ben sizi eşitim mi? Ömem ne kadar eti olma. Uşan için kere istiyoruz. Demeyi, tez organiz için, yakış okuçu buluş için ne kılış kere? Eşit, anı bu. Eşitçten taşkara ne kılış kere? Tallaşam. Siz ne kılışız kere? Ben talla buldum. O menge bel yapar feedback, menge ne madur ed, o yüzden halat izle çiz kere. Tak, ben bana kamda kaman ne kadar namzeyende diş kere. Hazırım sağol komutaşa çiz kere de, kol, aya, ben daha kutarı. Feedback de bu çünkü, sizge feedback bu hatta. Lichne sizge bu hatta bu. O ziz çünü bir çiz için aylar geçiş mümkün, yıllar geçiş mümkün. Lekin sizge halat izle, bu memleke edip durup, şuna o grup koysa, haa, diz. Yetib bordi deydi-yu. Qattim yetib boradi. Demak, ilm olinishi uchun birinchisi siz mana haqman degan pozitsiyada bo'lishingiz kerak. Mindset deydi ingliz tilida. Ya'ni ustanovka shunaqa bo'lish kerak. Balki shu odam gapi to'g'ridir deyish kerak-da, filtrdan o'tkazish kerak. Keyin o'tsa, qabul qilib, u o'sha ishni shunaqa qilishni boshlash kerak. Ikkinchisi feedback olishingiz kerak. O'zingizni performansingiz haqida, o'zingiz qanaqa ketayotganingiz haqida, o'zingizni holatingiz haqida. Odam o'ziga o'zi feedback berish mumkinmi? Ustoz bilan 24 soat gaplasha olmaysiz, 12 soat gaplasha olmaysiz. Ayniqsa zo'r ustoz bo'lsa, do'st tutgan bo'ladi. Qiyin, xolis bo'lish qiyin, lekin siz o'zingizga obyektivni yondasha olmaysiz, lekin siz o'zingizni ishingizga yondasha olasiz. O'zingizni gapirishingizga, o'zingizni fikrlashingizga, o'zingizni emotsiyalaringizga. Demak, jurnaling deb maslahat berganmi shu kelgan spikerlar? Jurnal yozinglar, nima edi? Kundalik tutinglar deb yozish maslahat berishganmi kimdir? Ha. Ko'p odam maslahat beradi bu narsani. Buni eng katta foydalaridan bittasi bu o'zingizga o'z feedback bera olasiz. O'zingizni qanaqa o'zgarayotganingizni ko'rasiz. Ha, keyinchalik. Demak, o'zingizga o'z feedback bermoqchi bo'lsangiz, o'zingiz videoga yozsangiz ham bo'ladi. Tak, bugun mana qa qildim, mana qa qildim, mana qa qildim deb kam berib, men bitta kanal ochib qo'yganman o'zimga, private bitta odam faqat o'sha har kun tashab boraman. Ya'ni xuddi shunaqa qilsangiz ham bo'ladi. O'zingiz o'z kontrol qilib borasiz, feedback tashqaridan qarab ko'rasiz. Xo'p. Keyingi etapga o'tamiz. Ilmmi, bilimmi ishlatilish. Buni primerni gaplashgan bo'ldik. Ya'ni birinchisi ishlatiladigan joyni o'zingizga yaratasiz, ishlatishga majbur qilasiz o'zingizni, keyin o'rganasiz. Ya'ni eng zo'r ilm hosil bo'ladi ehtiyoj bilan yonma-yon mashinada bo'lganda. Birinchi ehtiyoj uyg'onadi, keyin siz unga mos ilm o'rganasiz. Xo'p, endi ishlatishda bitta zo'r usul bor. Universalni maslahatlar yo'q. Universalni tabletkalar yo'q, mashina hech zo'r bo'lib ketadi degan narsa yo'q. Bitta zo'r metod bor ishlatishda, shuni shu bilan try and error. So'z o'tlashi bir necha usullari bor, to'g'rimi? O'qituvchilar aytgan bo'lsalar, kartochka, telefonda Anki degan programma bor. Keyin nima bor? Ya'ni oddiy qog'ozga yozib yodlashingiz mumkin. Keyin ustini yopib, bundoq qarab yodlashingiz mumkin. Keyin kimdir sizdan so'rab turib, siz aytishingiz mumkin. Har xil usullar bor. Hammasi bilim, to'g'rimi? Hammasi sizga foydali, hammasiga ehtiyojingiz bor. Lekin qaysi biri eng zo'r sizga? Ha? Yo, bu sizga bo'lishi mumkin. Ya'ni hammaga, kimgadir minimalniki zo'r. Lekin hamma minimalniki qila olmaydi. 5% odam. Ha, demak, try and error qilishimiz kerak. Harakat va xato. Ya'ni sizga bilim keldi, "Davay mana ishlatib ko'raman" deysiz. Davay etish shart emas. Ha? Ha, xato qilsangiz buni. Endi xato qilganda biz nima bo'lardi? Feedback olardik. Ha, olasiz deb qo'llaysiz, ha, mana azga ketib ko'rdi ehtiyoj. Bo'ldi.
biraz daki ihtiyacı da değil mi? Ben hazır IELTS alışım gerek, İNSİ'ye kırışım gerek, ben stüdyonu bitirişim gerek. Ben bunun zor ihtiyacı yaratışım gerek deyilsiniz de. Hop deyilsiniz, tak kras, tak da topamız, hop. Kim eken hazır? En meşhur bloggerler kim hazır? Kızbala bloggerlerden? Ha? Tanımıyorsun mı? Lüboy yönelik bu. Bir tiyatı var değil mi? Tanımıyorum de. Kıskası ben sen güvenlemen de yazıp koyasın Instagram'a. Yok ki UMSK krasite bastırıp tak kutuvalıyla ben 5 yıldan kesinlikle top menajer bulayım. Ben hazır hem 5 tuvasım. Beni kurasın değil mi? Yani işlesi zor. 5 yıl okuyuz. Top menajer bulmak 8 milyon attı. Lekin zaten maksadınız gelişim oldu. Ayılsa aldıyız, iski kırdıyız, bitirdiyiz. Misal yani belki işlemez. İşlep kalsaç. İşlep kalsa ilim yok kalas. Netice gelişim kalas. Kimdir kul vardı? Kim yazdı şey öyledi şakir? Aziz ekim aziz ki bugün yazdım ben karakterin. Instagram'dan tabup. Hop. Demi. Her kanak hangi bilim var? Ben sosyal hayatla şey kıyın elbaz. 10 tüstaz gibi arudiyiz. 10 torkal maslahat verdi. Bolla, hamasını sınav koruyun. Hamasını sınav koruyun. Kim durulayı tadı 4 saat kulaş gerektiydi. Kim durulayı tadı 9 saat kulaş gerektiydi. Barkalı menge maslahat verdi, 5'te turba aldıydı. Barkalı tadı 5'te uyuksuraya bürgenden koru, 7'de normal ne yapıp durgen deydi. Hamasını bilim, hamasını ben işletişim mümkün, hamasını ihtiyacım var. Lekin ben de mi kılıman, öyle ben de. Tak, devam ben tekşirip koruman deyim ben. Tecrübe. Zor bo'lsa, o'xshasa, bo'ldi, shuni olib ketaman, bo'ldi, menga tushdi. O'xshamasa, demak xato bo'pti. Feedback olinadi, yetgan odamdan, yoki internetdan, yoki keyingi metod ishlatib ko'riladi. Kim uyda jiyani bor, yosh bo'ldi bor? Yo'q, hammada emas ekan. Yurishni o'rganayotgan, yarmidan ko'p ekan. Bolalarning yurishini ko'rganmisizlar? Shuna turadi, tak. Mesela yürüp gitmedi diyorum. Yüzde kıynaladı beçeri. Oddiy narsa yok mesela. Hazır oddiy bo'lib ketgan-ku bizga. O'ylamasdan yuramiz. Nima qanaqa o'rganadi? Yiqiladi, qag'anab tushadi. Ushab ko'radi, yig'laydi, o'xshamaydi keyin. Ey yurmayman deb arazlab o'tirib oladi. Ha? Harakat qiladi, boshqa narsa. Miyasi ustunovkani o'zgartiradi. Endi men nima qilib ko'raman deydi. Demek hamma narsani biz shu paytgacha shunaqa o'rganib kelganmiz asli. Bundan keyin ham shunaqa o'rganamiz. Kimdir sizga "Men aytdim, sinab ko'ring, boringda topshirib ko'ring. Bu ishlamasa boshqa usuli. Ehtiyoj tug'dirishi boshqa usulni aytib ko'ring. Ota-onangizga va'da berib ko'ring. Do'stingizga 100 dollar berib, agar mashinani bitirmasam qaytarib bermaysan deb ko'ring. Ya'ni bu har xil usul ishlaydi. Kimgadir? Hammaga har xil usul ishlaydi. Demek ishlatish qanaqa qilar ekanmiz? Biror narsani o'rgandik. Sınav koramız. Hama harxil, hamanın biyokimiyası harxil, fikirlaşı harxil. Hop. Eslab qolish. Zor. Yaxshi savol beraman, qo'llarni ko'tarib javob berishingiz mumkin. Shu kitob o'qiganlar doimiy har kun yoki bir haftada 3 kun kitob o'qiganlar bormi? Qo'lni ko'taringlar. Doimiy kitob o'qiganlar. Mana maqtanib qo'y. Hop, yaxshi. Yarmimizdan ko'pimiz o'qiyotganmiz. Xo'p, YouTube'da foydali videolar ko'radiganlar bormi? Shunga o'xshagan. Zo'r, yaxshi, deyarli hammamiz. Demak, biz ham o'rganuvchimiz, demak, har doim o'rganar ekanmiz, yengilik. Endi savol sizlarga, shu o'qiyotgan kitobingizni va ko'rayotgan videolaringizni qanaqa eslab qolasizlar? Ma'lumotlarni. Chunki maqsad uni ishlatish-ku, to'g'rimi, kelajakda? Prosta ko'rib, vaqt o'tkazish emas, ishlatmoqchisizlar-ku. Sticker, yaxshi. Yozib qo'yasiz. Aha. Ha? Kimdir minimumga ishlatadi, lekin unaqa odamni 3%dan oshmaydi. Boshqalarga beraman, shu boshqalarga yozib. Zo'r. O'zi eng zo'r usul yozish. Yozish, lekin buni har doim ham ishlata olmaymiz. Yozgimiz kelmaydi, erinamiz. Men o'zim ham disiplinaverini yoza olmayman. O'zi eng zo'ri konspekt qilish. Lekin hozir men aytayotgan ma'lumot bu kitob o'qisanglar bo'ladi. Shu kitobdan olingan Barbara Oakley'ni Mind for Numbers kitobi. Rus tilida ham bor. Rus tilida Думай как математик deydi. O'rganish fani professori Stanfordda.
studentlarga birinchi kursda qanaqa qilib o'rganishdan dars beradi, lektsiya o'qiydi. Chunki Stanford juda programmasi qiyin va u odam intensivni o'rganish kerak, o'rgangan narsasini eslab qolish kerak. Shu ayol professor shu o'shada dars beradi. Shu kitobi bor. Pre-intermediate dan boshlab o'qisangiz bo'ladi, juda oson yozilgan. Juda tez, men juda tez tugatib qo'yganman kitobni. Hozir sizlarga kerak emas mos, chunki sizlar o'rganyapsizlar. Va shu kitobdan olingan ma'lumot juda zo'r yordam berdi. Men shuni o'qiganimdan keyin kitob o'qiyotganimda ham, lektsiya ko'rayotganimda ham, video ko'rayotgan podkastda ham bitta yaxshi sizga kerakli bilim keladi-yu. Bu deysiz-ku mana. Sizga kerakli bilim kelganini bilasizmi? Bu yerda nima bo'ladi? Aha, bo'ladi. Sizga ham sizlar shuni? Ha, anu. Ja, anu, yo'qmi-yu? Menda yo'q, bilmayman. Anu, aha, deysiz. Mana qanaqa ekan deysiz. Bo'ladimi shunaqa? Demak, mana qanaqa ekan deysiz. Mana shu yerda sizga bilim bo'ldi. Chunki nimaga? Siz mamlaqa ekan degan bo'lsangiz, demak, mamlaqa kelmas ekan deydi o'z. Tushundimi ish qilib ham? To'g'ri, mamlaqa emas ekan deydi o'z. Demak, siz nohaqligingizni tan olasiz. Bo'ldi, bilim kirdi degani. Ha, shunaqa, bu ham yaxshi. Endi hozir men universitetni so'rayapman, olsan, o'zim ishlayapman hozir. Mamlaqa emas ekan deydi o'z. Ilm olindi. Ha? Ilm olindi. Endi qarang. Mashdda shunday ana uzun knopka bor-ku. Mana kompyuterda bo'lsa yoki o'rtada ikkita mamlaqa Twix bor. Shunda bosasiz shuni. Nima bo'ladi? Pauza bo'ladi. Kitob bo'lsa shunda to'xtatasiz. 30 sekundga ko'p emas. O'tirib, nima bo'ldi hozir? Disos. Nima bo'ldi deysiz? What happened just now deysiz, ya'ni. Chotdan nima bo'ldi deysiz, to'xtaysiz. Nima dedi hozir? Bo'ldi mana, analiz ketyapti. Ha, razmishlay chiqyapsiz, sintez chiqyapsiz. Barbara Oakley aytadi. Bilim hech qachon o'qituvchidan o'quvchiga o'tmaydi. Bilim hech qachon o'quvchini miyasiga kitob orqali kirmaydi deydi. Bilim faqat ichkarida hosil bo'ladi. Mana shu aha momentda o'shani ushlab qolish kerak, ya'ni sintez qilish kerak. 30 sekund ushlash kerak mana shu. To'xta hozir nima dedi? Real mana shu savolni berish kerak. Pauza qilasiz. Pauza i birinchi savolni berasiz. Nima dedi hozir deysiz? Aynan videoga chiqqan uchun dedi deyman, dedi. Nima dedi hozir deysiz? To'g'ri, men bo'lsam, nima dedi azizga pauza qilish kerak dedimmi? Uje fikrlayapsiz. Fikrlayotganda inson qarang, o'qiyotganda, video ko'rayotganda, podkast eshitayotganda yangi neyron bog'liqliklari, sviyazlari hosil bo'lmaydi. Bu degani u xotirangizga tushmayapti degani. Operativkada turibdi, doimiyga o'tmayapti. Lekin fikrlashni boshlasangiz, ana bo'ladimi sizlarda moment bo'ladi-yu, ikkita har xil narsani olasiz-da, toppit bir-biriga ulanadi. Bo'ladimi bilmaydim, bu hamma men deydi, evrika. İkkita har xil informatsiya. Misol uchun, mana qanday deb o'ylab yurardingiz-da, bu yerdan g'ibat eshitdingiz. O, dedi, demak, mana qanday ekan dedingiz. Etdim, mana nima bu xonasiga tez kirib otdi, buni yaxshi ko'rar ekan dedi. O, ulandi. Mana g'ibatlar nima zo'r esimizda qoladi. Chunki ikkita informatsiya bor-da, o'sha bunga ulandi. Aha, deysiz. Mana shu yangi neyronning sviyazi hosil bo'ldi. Bu sviyaz uzilmaydi endi. To'g'ri, yaqin oson uzilmaydi. Mana shunaqa qilib ilm hosil bo'ladi, mana shunaqa qilib insonning xotirasida qoladi narsa. Demak, bu narsa hosil bo'lishiga ozgina vaqt kerak. Siz buni hosil qilmasdan turib, keyingizga o'tib ketsangiz, uni yo'qotasiz, operativkadan uchib ketadi. Endi demak, birinchi savol, pauza qilamiz. Kitob bo'lsa shuni qo'yamiz. Yozmi, yozish shart emas. Yo, yozsa endi eng zo'ri. Lekin buni doimiy qila olmaysiz baribir. Men qila olmaganman. Eng zo'ri yozish. Yozsangiz bu endi keyingi etap. Lekin undan oldin videoda ham shundan olasiz, pauza qilasiz. Birinchi savol, nima dedi hozir deysiz. Ikkinchisi, men qayerda? Men kerak emas. Vaqt ketadi. Qayerda ishlata olaman? Nima dedi hozir? Pauza qilish kerak dedimmi? Hop, endi qatti ishlataman buni. Ha, demak, video ko'rayotganimda chiq pauzani bosaman, naushnikda bo'lsam, unda bosaman. Kitobda bo'yotgan bo'lsam, varon to'xtataman, unda qo'yib turib o'ylayman. Seminarda speaker gapirayotgan bo'lsa, to'xtab turing deyman. Bo'ldi, shu yerda ishlatar ekanman. Deysiz demak. Mashina jarayonlar o'tadi miyangizdan. Keyin o'sha jarayon bo'lganda, mana tasavvur qiling, endi kitob o'qiyapsiz. Aha, moment keldi. Misol uchun Ziprokda etdi. Qop qorong'i anaqa nima deydi? Telefonlaringni olib, boshqa anaqa kirib, diqqat kitobida, deb misol uchun mamlaqa xonaga kirib oldingiz. Ha? Ha, dars qilish uchun zo'r ekan deysiz. Aha, yondi. Qo'yasiz. O'tirib fikrlas, qatti ishlataman. Ha, angliskidan so'z yodlashim kerak.
bo'ldi. Xolas qilishingiz osonlashadi bilimni. Zora? Qatan bildinglar hali ishlatmadinglar? Xo'p. Demak, eslab qolish uchun birinchi faktor u neyronli svyazlarni hosil bo'lishi. Uni hosil qilish uchun esa odam ozgina o'sha narsa haqida analiz qilish kerak. Analiz uchun esa vaqt kerak. Sizga yangi informatsiya tushib turgan paytda uni qila olmaysiz. Xo'p, boshqacha bo'ldi, to'g'rimi? Pauza qilganimda. Agar telefonlarga qaramagan bo'lsa, L shu joyini eslab qolgansiz. Keyingi safar, любой bitta videoni, mana shu videoni, mana shu yerda bo'lgan seminarlarni, osmondagi bolalarni ko'rasan, farqi yo'q. Bitta pauza qilib ko'ringlar, effektini ko'rasizlar. Chunki biz 2 soatlab lektsiya ko'ramiz, videolarni ko'ramiz-da, kitoblar o'qiymiz, 300 betlab, 400 betlab, oxirida tak, davay etmer desa, 2-3 ta narsa-da. Achinmaymizmi umrimizga? Qiyin-da, yana nima deydi, yomon-da. Shuning uchun demak, ko'p narsa etmayman. 10 ta narsa etib, bittasini ham ishlatmaganlardan ko'ra bitta narsa etdi-da, hamma ishlatsin. Endi qarang. Mana joyiga e'tibor beramiz. Qayerda ishlata olaman? Mana shu savol nega shu yerda turibdi? E'tiborli odamlar sezadi bu savol botda ne turganini. Bundan oldin gaplashdik. Ehtiyoj. Ilmga ehtiyoj kerak edi va uni tez ishlata olishingiz kerak edi. Bolalar ximiyada, fizikada, adabiyotda bilimini ishlata olmagani uchun qiziqmasdi. İşlete oladigan joyingiz bo'lsa tez eslab qolasiz, tez o'rganasiz ve ishlatasiz ham, çünkü ishlatadigan joyingiz bor. Farzand tarbiyasi haqida 1,5 soat oz lektsiya qiling, 3-4 odam uxlab qoladi, tam yarmi uxlab qoladi, bu yarmi chiqib ketadi, orqadagilar bodring otadi, ey nima deyapsiz. Qizuvma, chunki qayerda ishlatasizlar uni. İşlete oladigan narsamiz qizuv, buni ishlata olganingiz uchun hozir eshitib o'tiribsiz. Demak, mamutga bog'lanadi. İlim nega kerak degan joyga. Yoki boy gaplashdik o'zimma, ehtiyoj bo'ladi, ishlata oladigan joyingizda olas bilimdi. Xo'p, mana shu savolni berar ekanmiz. Xo'p, yana bir narsani aytmoqchiman, ilm olishi bu ham bu adashmasam Joe Watkins yangi inson bor. Shuning kitobi bor, Art of Learning degan. Bu odam Jiu-jitsu degan sport bor, taekwondoga o'xshaydi, adashmasam. O'sha bo'yicha chempion, shaxmat chempioni, biznesmen o'zi ham, xotira bo'yicha, o'sha mnemonika bo'yicha chempion va bir nechta narsa bo'yicha chempion, o'zi sanab zerikib ketganman men. Juda ko'p narsa o'rganadi, hammasida oxirgi chempionligiga ham boradi. O'zi 40 ga ham kirmagan shu bola. Shu bola yozgan kitob o'rganish haqida, Art of Learning, o'sha kitobda aytadi. Adashmasam shu kitob. Xo'p. Kitob ilm olishi 3 ta usuli bor, to'g'rimi bizda? Bittasi kitob, bittasi lecture. Bu lecture hamma uchun ma'ruza, to'g'rimi? Va kitob o'chiraymi? Videoda ham qoladi, ani ko'rib olgan bo'lsanglar, yozib olgan bo'lsanglar. Bittasi kitob, bittasi lecture, bittasi professor bilan nima? Professor bilan? Suhbat. Professori bilan suhbatmi, savol-javobmi? Savol javobda feedback bo'ladi. Professor bilan savol javob. Xo'p, mana mana shu ilm manbalari deydi. Misol deb. Xo'p, kitob ilm manbai 1 bo'lsa, lecture 2x deydi. Ya'ni 1 soat o'qiganingizda ma'ruza, xuddi shu mavzudagi ma'ruzaga qatnashsangiz, seminarga qatnashsangiz, 2 barobar kam vaqt sarflab o'sha ma'lumotni olasiz deydi. Nimaga butun kitobni gapirib bermaydi? Nimaga shu faqat kerakli joyini gapir? Nima butun kitobni gapirib bersa nima bo'ladi? Ha, auditoriyaga moslaydi. Kitob maksimal auditoriyaga moslanishga majbur, chunki u ko'p sotilishi kerak. Ya'ni kitob 300 tagina odam olsa bo'lmaydi-da uni. Uni ko'p iloji boricha bu ham o'qish kerak, bu ham o'qish kerak, bu ham o'qish kerak deb turib, hamma uchun deb chiqaradi. Hamma joydan misol keltiradi. Endi lektsiya o'zini auditoriyasiga moslashsa bo'ldi. Men misol uchun sizlarga hozir 40 yoshdan keyin, 30 yoshdan keyin qanaqa o'rganish kerak degan mavzuni aytmayman. Bu joyni o'mob tashlayman. Yosh kattalarga oilangiz bor, majburiyatingiz bor holatda qanaqa o'rganish kerak degan o'mob tashlayman. Kerak emas chunki. Demak, kitob o'rganish haqida kitob o'qiganingizdan ko'ra 2 barobar kamroq vaqtda
o'shana ma'lumot yoki o'sha vaqtda 2 barobar ko'proq ma'lumot ega bo'lasiz. Professor bilan savol-javob dedi, 3 barobar dedi. Ekonom bo'ladi dedi. Bu kamida. Agar lektor zo'r bo'lsa, auditoriya yana ham torroq bo'lsa, bu yana ko'payaveradi. 3 barobar, 4 barobar. Professor bilan savol-javob oldindan bo'lgan bo'lsa, u sizni yaxshiroq bilsa, undan ham tezroq bo'ladi. Bu endi professor degan, endi asli o'qituvchi desa ham bo'ladi. Demak, ustoz bilan savol-javob, ya'ni siz o'zingizga savolingizni berasiz. Ve o'shanga yarasha o'zingizga javob olasiz sizga shaxsan. Xo'p. Demak, endi buni bu kitob tushirish emas darajasini. Buni ham qilmayotganlar bor-da, ya'ni bu ham asl ilm. Lekin imkoningiz bo'lsa, o'sha xos sizning yoshingizga, sizning holatingizga, sizning davlatingizga moslab qilingan auditoriyalar degan qilingan o'sha ma'lumotlar, leksiyalar eng zo'r foydali 2 barobar vaqtingiz tejaydi ilm olishda. Xo'p, bu tushunarli. Endi ilm ulashish. Nobel mukofotini olgan mashhur fizik olim bor, Richard Feynman degan va o'sha olim bir narsani bilish bor deydi va tushunish bor deydi. Hozir farqini gaplashamiz. Informatsiya bilan bilimni gaplashdik. Endi undan ham chuquri bor. Tushunasiz uni. Tushunasiz degani bu nima degani desiz, buni hech qachon unutib yubormaysiz degani. Yuqib ketgan sizga ichingizga bu tushunish bilimdan farqi. Biror narsani siz qachon tushundim deb ayta olasiz deb savol beradi u. Endi sizlarga ham shu savol bermoqchiman. Biror narsani bilasiz, lekin uni tushunishingizni qayerdan bilamiz? Ha? Perejit qilish kerak. Perejit qilgan biz qayerdan bilamiz shuni tushunganingizni? Ha? Tushuntira olganingizdan. To'g'ri javob. Tushuntira olganingizdan, xo'p, endi keyingi savol ketyapti. Kimga? Bu aniq. Kimga kerak bo'lsa? Feynman aytadi. Feynman texnik bu, juda ham mashhur texnika. O'zingizlarni sinab ko'rish uchun. Yosh bolaga yetadi. Ha, to'g'ri bilasiz. Xo'p. Feynman texnik. Beşinchi sinf bolaga tushuntirish kerak deydi. 12 yosh bolaga. Mavzuni qarang. Kvantovaya fizika. Fizika desa odamlar uxlab qoladi, endi kvantiy fizika desa вообще endi chochib tikka bo'lsa kerak mana shunda. Kvantiy fizika, o'zi kvantiy fizika bo'lganda bu olim. O'shani ham siz 12 yashar bolaga tushuntira olishingiz kerak deydi. Yo, baba, soddalashtirishingiz kerak. Soddalashtirib. Biladigan bilan bilmaydigan odam farqi? Bilmaydigan odam, ya'ni qanaqa biladigan bilan bilmaydigan emas. Praktika, perejit dedilar, bo'ladi, ichidan bilimni ichidan o'tkazgan, tushunib yetgan odamni farqi? U analogiyalar bilan tushuntira oladi, ya'ni misollar bilan, hikoyalar bilan ham tushuntira oladi. O'sha narsani yetkazadi baribir. Teoretik, nazariya faqat o'qib olgan, lekin biladi-yu, u anaqa emas. Tushunmagan odam qiyinlashtiradi. Qiyin gapiradi, qiyin tushuntiradi. Biladigan odam, tushungan odam sodda qilib tushuntiradi, soddalashtiradi. Chunki unga unda narsani terminlar, hikoyalar o'zgarishi unga farqi yo'q. U tushungan, ich-ichidan tushungan u narsani. Shuning uchun sodda bitarsan, sodda qilib tushuntira olsangiz, siz u narsani tushunasiz. Endi 12 yoshli bolaga tushuntiringchi, ingliz tilini bilish nima uchun kerak? Qanaqa tushuntirasiz? Ko'proq o'yinchoq sotib olish mumkin. Yo'q. Multfilmlar narsalar ko'radi, o'shandagi hayotni ko'radi, o'sha narsaga erishish uchun o'sha narsaga kiradi. Bo'ladi. Beshinchi sinf, bu beshinchi sinfda multfilm ko'ryaptimi hoz? O'yin o'ynaydi, o'rta o'larda kichikroq. To'g'ri. Men javobini bilmayman. Ya'ni men prosta sizlardan qiziqib so'rayapman. Tushuntira olsangiz, mana fikrlashga majbur bo'lasiz-da. Tushuntirmoqchisiz-a, mana endi fikrlayapsiz. O'ylaysiz-a, mana nima qilish nima kerak, o'zini ostidan nima o'rganish kerak? Soddalashtirasiz. Sodda qilasiz. Masalan, qo'liga magazinga kirasiz-da, mana qo'liga pul berasiz-da, o'zing xohlagan narsani sotib olgin deysiz, faqat gapirish mumkin emas deysiz.
keyin qaytib kelgandan keyin tushuntirasiz. O'zbekistondan tashqarida ingliz tilini bilmasang, xuddi shunaqa situatsiya. Yoki boshqa ish aytasiz, faqat gapirish mumkin emas senga deysiz. Imon ishora bilan ishni bitirib kelasan deysiz. Qo'shningidan qatib olib chiqdingiz-da, lekin gapirish mumkin emas deysiz. Ya'ni ishingni bitirish O'zbekistondan tashqarida ishingni bitira olmaysan degan o'zi shuning uchun to'g'rimi O'zbekistondan tashqarida ishimizni bitira olmaymiz, ilm ola olmaymiz, ishlay olmaymiz. O'shaning uchun ingliz tili asosan o'rganiladi. Va agar shunaqa tushun, ya'ni shunaqa sodda tushuna olsangiz, siz tushundingiz. Sodda qilib tushuntira olsangiz. Demak, ilm ulashayotgan odam ilm oluvchi odamdan ko'ra yutadi ko'proq. Doim yutadi. Men hozir bu yerda sinov olayotgan bo'lishim mumkin. Voy, zo'r ma'lumot bo'yapti, mazza qildi, zo'r insaytlar oldi deb. Asli bu yerda eng yutayotgan odam Azraxinfo, afsuski. Vau, anaqa uchib keladi. Rasm olgansiz, o'zingizni o'ylab. Bunaqa emas. Asli, ya'ni shunaqa yaratilganmiz, ilm ulashish oson bo'lish uchun, odamlar ilm ulashishga qiziqishi uchun ulashilayotgan paytda mustahkamlanadi ilm. Iye, deydi anaqa aytadi, 3-chi marta o'qituvchi kelib, o'zim ham tushunmadim, bu hali tushunmadi. Xuddi shunaqa, tushuntirayotgan paytingizda o'zingiz tushunishga majburamsiz, majbur bo'lasiz. Demak, tezroq o'rganish yana bitta usul nima ekan? O'rgatish. Blokda ulashasizmi? Videoda ulashasizmi? Ikkita janchangizni olib kelib olasizmi? Ota-onangizga o'rgatasizmi? O'rgating, o'rganmoqchi bo'layotgan narsangiz, o'rgan bo'lib emas. Ingliz tili bo'yicha mana beginnerlar juda kam ekan, hamma elementardan tepa. Kim bo'lsa o'rgatib ko'rgan? O'zidan pastroqga. Qalay? Tushunish osonlashadimi? Endi lampochka yonadi. Endi tushundim, men ustozim tushuntirganda tushunmadim. Shunaqa bo'ladi. Elementaridan vaholankingiz boshlashingiz kerak o'rgatishni. O'zingiz uchun. O'zingiz uchun boshlashingiz kerak. O'rganayotgan odam ham foyda oladi aslida. Ha, savol olib keldik. Ha, bo'ldi. Hozir dam olaylik. Bo'ldi, shu edi. Ya'ni xulosa qilamiz bitta. Demak, ilm olish uchun eng zo'r usul, eng zo'r motivatsiya, ya'ni qiziqish uyg'otadigan narsa bu ehtiyoj. O'sha ilm sizga kerak bo'ladigan muhitga o'zingizni otib yuborasiz, majburlaysiz, ko'chib borasiz, kimdir sizni majburlaydi va o'shanda siz ilm olishni boshlaysiz. Nega kerak degan savolni biror bir narsani qanaqa qilinish usuli bu. Ya'ni biz hamma narsani eskicha qilib kelgan paytimizda hali ham gapirishni bilmagan, yurishni bilmagan yoki muloqot qila olmagan bo'lardik. Demak, ilm bilan informatsiyani farqi olasiz, hayotingizda qo'llashni boshlaysiz va qo'llaganingiz orqali sizning hayotingiz yaxshilashadi, nimadir o'zgaradi. Qanday olinadi ilm? Olinganda bittasi, siz kirayotgan narsani men xatoman deb o'ylasangiz, bilim kiradi. Agar u kirgan narsa haq bo'lib chiqsa, sizningkini yutadi va qoladi o'sha yerda. Demak, kamtar bo'lishimiz kerak olishimiz uchun. Va ikkinchisi feedback olishimiz kerak. Feedback olayotgan va olmayotgan odamni orasidagi tezlik 5 barobargacha farq qilishi mumkin. Men o'zimni xatoimni o'zim tushunib yetgunimcha, masalan, uchun azizga ko'p qoshingizni chiqarayotgan siz gapirayotganda, men bu narsani o'zim qachon 3 oydan keyin, 4 oydan keyin tushunib yetgandan ko'ra, kimdir menga shartta kelib aytsa, "Okey, kamroq chiqaring" desa, 1 oy bo'tdi qatta-yu, 10 sekund qatta. Feedback olma, ilm bo'yicha o'zgartirib olma. Va ishlatilish haqida gaplashdik. Ishlatib ko'ramiz, o'zimizga qo'llaydigan, o'zimizga to'g'ri keladigan usulni olamiz, davom ettiramiz. Ishlamasa xato qildik, demak, feedback olamiz, o'zgartiramiz, ishlaganini topguncha. Xotira haqida gaplashdik. Eng zo'r usul pauza qilamiz. Nima dedi bu hozir deymiz? Ikkinchi savol nima edi? Qayerda ishlataman men hozir deymiz. Qayerda men qayerda ishlataman deysiz, ha? O'zingiz uchun. O'zingiz situatsiyangizda, ya'ni kimnidir tasavvur qilmaysiz, demak, men mana qilsa bo'lar ekan emas. Men demak, mana qilsam bo'lar ekan bo'lsa yuqadi o'shanda. Oxirgisi o'sha tezlashtiradigan, sizni boost beradigan ilm olayotganda bu ulashish, chunki ulayotganda siz tushunishga majbur bo'lasiz. Tushungan odamni bilgan odamdan farqi, tushungan odamni esidan chiqmaydi. Xotiraga tayanish shart emas u. Shu edi, endi savol-javobga o'tsak bo'ladi. Rahmat. Chanqab ketdim men choy ichib. Assalomu alaykum. Mani ismim Ulug'bek Narzullayev. Ay, ichib oling. Ast. Hazlashma. Gapiring. Savolim shundan iboratki, mana ishlash kerak deyapsiz, faqat o'qimash kerak-da, bir ishlab ham
o'shandan ham bir tajriba olish kerak deyapsiz-ku. Misol, mana yoshimga 16 yoshdaman. Ingliz tilini bilaman, rus tilini bilaman. Misol, qanaqa ish taklif qilasiz menga? Nima qilsam bo'ladi? Ingliz tilini bilasizmi, o'rganyapsizmi? Nima o'rganyapsiz hozir? Ingliz tilini o'rganyapman. Intermediate darajam. Rus tilini bilaman. Ha, demek maksat intermediate oxirigacha borib qo'yish, deylik IELTS-gacha. Qanaqa holatda siz shu narsaga majbur bo'lasiz? Demek ingliz tili yaxshi o'rganganda, zo'r darajada kerak bo'ladigan joyga kirishingiz kerak bo'ladi. O'sha joyga borib shogird tushib yoki ishga kirib yoki topshirib qachabida kerak bo'ladi. Deylik support bo'lish mumkin, tarjimon bo'lish mumkin, mana logistik operator bo'lish mumkin. Til o'tdim, важный, juda ham kerak. Tilsiz bo'lmaydi va u til doim rivojlantirishingiz kerak, majbur bo'lishingiz kerak. Agar bunga qila olmayman, qo'rqaman, 16 yoshman desiz, o'rgatishni boshlashingiz kerak. Elementarydan boshlab, pre-intermediate'dan boshlab, yoningizga qiynalayotgan studentlarni olib, "Bu yoqqa kelmasang, tekinga o'taman" deb. Bu ham mana ehtiyoj uyg'otadi. Ularni oldida sharmanda bo'lmaslik uchun ham davom ettirasiz. Ustozim tashab ketdi degan narsa ularni xayolida bo'lishini xohlamaysiz. O'z-o'zidan yetkazib qo'yasiz. Rahmat. Men tanlamayman, mikrofon bu yoqda ekan. O'zida bir nechta til o'rganishga qanday baho berasiz? Xo'p. Men boy aytmanman, bu ishni men qilganman. 2013-yil adashmasam nemis tilini ham baravar boshlaganman, ingliz tili bilan, arab tilini ham boshlaganman 2017-da. Intermediate darajagacha bir-biriga xalaqit beradi. Chunki intermediate darajagacha har qanaqa til o'rganayotganingizda fundamental bilimlar o'rgatiladi, o'rganadi-da. Grammatika qanaqa ishlaydi, fonetikasi qanaqa ishlaydi, dialoglarni, gaplarni strukturasi bu fundamental bilimlar. Va bu fundamental bilimlar tildan tilga farq qiladi. Va ayniqsa ikkita har xil oilaga kiradigan tillarni o'rganayotgan bo'lsangiz. Misol uchun portugalski yoki ispanski bilan bu yerda xitoy o'rganyapsiz. Bitta oilaga kiradigan bo'lsangiz muammo emas. Ingliz tili bilan ispan tili bitta oilaga kiradi, romani germanga kiradi, muammo emas. O'xshashlarni ko'rib osonlashadi. Lekin ikkita har xil oilaga, ko'pincha bizda shunaqa. Slavyandan bitta o'rganamiz, biz rus. Misol uchun bu yo anaqadan Osiyo tillaridan, ya'ni arab, fors tillaridan bitta arab tilini olamiz. I roman germandan bitta ingliz tilini. Hammasi har xil olamda, o'z-o'zidan bu yerda intermediategacha ular bir-biriga to'g'ridan-to'g'ri konflikt bo'ladi. Xuddi is suv bilan suvni baravar ketma-ket ichganingizga o'xshab, tishingiz sinib qoladi. Mana intermediatedan keyin tillarda til o'rganayotgan hamma tillarda fundamental qoidalar emasda, balki isključenie deymiz, qoidadan tashqari holatlar o'rgatiladi va oshiriladi. O'tdi endi xotiraga bo'ldi. Xotiringiz yaxshi bo'lsa, intermediatdan keyin ikkita tilni o'rgansangiz bo'ladi. Ya'ni bittasini intermediatgacha yetkazib oling, keyin ikkinchisini qo'shsangiz bo'ladi. Ungacha xato, ungacha xalaqit beradi bir-biriga. Alaykum anaqa o'tirib gapiraverayim. Masalan, hozir ilm o'rgatishni, ilm olishni o'rgatdingiz-ku. O'shanda masalan, men har doim ilm o'rganayotganimda diqqatim boshqa joyda bo'lib qoladi-da. O'sha diqqatni qanaqa qilmam, tashqi muhitdan o'zish mumkin? O'shanga savol beraman. Zo'r. O'zi bu borada kitob bor, Cal Newport diqqat kitobini o'qiganmiz? Yo'q. O'shani o'qish kerak, chuqurroq ma'lumot bo'ladi. Ingliz tilida deep work. Diqqat. Juda ham kalta, 200 betlik kitob. Buni o'qishingiz kerak. Xo'p. Ikkinchisi mana diqqatga sabab bo'ladigan narsa bor. Ya'ni diqqat vujudga keltiradigan narsa bor. Birinchi bu bitta muammo. Agar bu vujudga kelmayotgan bo'lsa, bu bitta muammo. Paydo bo'lyapti-yu, uni kimdir olib qo'yibdi, bu ikkinchi muammo. Bu ikkita har xil muammo bor-da. Sizda qaysi biri buni? Menda yo, men masalan, darsda o'tiribman, o'qiyapman-da, lekin masalan, ishlatish kerak bo'lgan paytda o'zim mana praktikamda uje xayolim boshqa joyda bo'lib qoldi-da, ya'ni ilm bilan birga bog'lab keta olmayman. Demak, mana qarang. O'qiyotgan narsangiz sizga relevantmi, ya'ni kerak bu degan narsani o'qiyapsizmi yoki bu qanaqadir abstrakt narsa o'qiyapsizmi? Kerakli. Agar muammo diqqatni jamlashda, o'sha narsani kerakligida, ya'ni kirib olishda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yig'olmayotgan bo'lsangiz, kiraolmaydi, ya'ni boshlayapsiz, qiziqmayapsiz. Demak, birinchi undan oldingi qilinadigan narsa bor-da, bu temani o'zi sizga nega kerakligini o'ylab olishingiz keraksiz. Qiziq emas, qiziqmikin, qiziq emasmi, qatta ishlatsa bo'ladi. Mana shuni o'qi desangiz, qatta ishlatasiz keyin. Ehtiyojni yo'qotib olasiz birinchi. Chunki bu yerda hozir diqqat paydo bo'lmayapti. Paydo bo'lmayapti. Paydo bo'lsin birinchi degan narsa bor-da. Paydo qilish haqida gaplashamiz. U chalg'itish, u endi oddiy maslahat. Bitta burchaga kirasiz, alohida joy qilib qo'yasiz, telefondan yig'ishtirib qo'yasiz, notifikatsiyalarni o'chirasiz, ertalab vaqtli dars qilasiz misol uchun. Bu paydo bo'lgandan keyin chalg'itib qolmaslik uchun.
sizda hozir agar paydo bo'lish haqida gaplashayotgan bo'lsangiz, bu mavzu o'zi qiziqmi degan savol. Kerakmi? Ehtiyoj bormi? O'rganib olib ishlatadigan joiz bormi? Bo'lmasa, demak, birinchi bu bilan shug'ullanish kerak. Buni paydo qilganingizdan keyin diqqat bo'ladi sizda, chunki sizga kerakda bu. Kerak bo'layotgan paytda, diqqat bilan o'qib o'tirgan paytingizda nimadir chalg'itsa, ana endi chalg'itish bilan kurashasiz. Chalg'itilayotgan narsalarni eshitirasiz endi. Mana mashinani qilib olishingiz kerak. Assalomu alaykum. Ismim Nodirbek, familiyam Ahmasiyev. Kichkincha savol tug'ilib qo'ydilar. Mana shu gapirayotgan paytingiz, etdiz biror narsani tezroq o'rganish uchun boshqalarga dars berish kerak. Farqi yo'q, biliming bormi yoki yo'qmi deb. Agar xuddi shu savolingizga boshqa tarafdan qarasangiz-chi, agar mana misol uchun siz o'quvchisiz, u darajada kuchli bilimingiz yo'q, lekin o'rgatmoqchisiz. Siz ularni hisobdan kuchayapsiz, ну как бы сильные времена создают сильных людей дейдік. Сіз ұларының құсабдан күшей басыз, лекен ұлар сізден орген отқан 16-ті адам, мәселен, 2-ті педагог бар дейлі, сіз яманыра оргетес, лекен ұяқшыра үшін тұрады. Ұлар сізі құсабізден күшізлен отты, сіз күшей басыз 2-3 дәреде. Әгер үш тарафтан қаралса, қай дәрежеде тоғыры Shayx al-Maktumga tegishli, kuchli davrlar kuchsiz insonlarni, kuchsiz davrlar kuchli insonlarni paydo qiladi deb hozirga nima edi, vaziyatimizga aloqasi yo'q gap bu. Xo'p, aytmoqchisizki, o'quvchiga nisbatan xiyonat emasmi? U 5 baholi bilim olishi mumkin bo'lgan joyda 3 baholi bilimni olyapti deyishingiz mumkin. To'g'ri. Endi qarang. Bu vaziyatda inson 3 baholi o'qiyotgan odam o'rgatishdan oldin u o'rgatadigan narsasini, mana o'zi o'rgangan narsani o'rgatadi-da. Men misol uchun kelib gapirmoqchi bo'lsam, albatta mendan o'rganayotgan bo'lgan odam bu narsani bilsa, meni eshitmaydi. Demak, u men aytmoqchi bo'lgan narsani ham bilmaydi. Ya'ni u baribir yutyapti. Men o'zim taklif bilan chiqaman. Men o'rgataman senga, deyapman. Bu yoqqa kelmasang, tushuntiraman, deyapman. Va shu pozitsiyada men hech narsani tushuntirmasam ham, hali boshlamadik. Men o'quvchim hali men gapirishni ham boshlamadim. Og'zimni ikkita gap misli bir-biriga ulamoqchiman-da. Ulash protsessida menda ulanmay qoladi. To'xta, men buni bilmas ekanman deyman. Aytaman. Mana shu joyda boyaga aytgan narsamiz yonish kerak, o'chib ketib qopti. Men nohaq ekanman. Men mamatni bilmas ekanman degan narsa yonish kerak o'rgatuvchida. Chunki u bir vaqt o'zida o'rganuvchi ham-da. To'xta, men buni bilmas ekanman deb aytasa, u xiyonat qilmagan bo'ladi. Yo, to'qib yorsa shu joyda u xiyonat qilgan, o'quvchiga xiyonat, u aytish kerak. Men mamini o'rgandim, endi senga o'rgataman deyish kerak. То есть мы сейчас говорим о теме, которую он уже понял и может объяснить, а не о той теме, которую он якобы понимает. То есть у aniq tushungan narsasini o'rgatsa, odam yana mustahkamlanadi. Va ehtiyoj paydo bo'ladi davom ettirishga. U o'rganayotgan odam bab yutyapti. Bundan holatda sistema to'g'rilikka kim garantiya beradi? Bunda endi mana to'ppa to'g'ri, mana qarang. Bu yerda kimligi ham bo'ldi-da o'quvchini. Kimligi ham bo'ldi. Mana misol uchun, men qatti hozir beginnerman. Mana beginner bo'lgan sohalarim bor. Deylik, tarixda men beginnerman. Hozir mana tarix, siyosatni o'rganyapman. Mana beginnerman. Lekin men shu joyda men o'rgatyapman. Savol, kimga o'rgatyapman siz? Ukamga o'rgatyapman, 15 yasharlik. 17 yosh bo'ldi uje. То есть, hozir сразу bo'lib qolmadi, shunaqa edi o'zi. Ya'ni o'sha bolaga o'rgatyapman. U bolaga tarix deylik kerak emas, fundamentalni. U babi boryotgani yo'q, lekin manchalik bab bilmaydi. Shunchaki men o'zim olaman, o'rgatyapman, to'xta, men nimaga bunday yopishmayapti? U savol beryapti, savolda meni problemlarim ochilyapti. Problemni men keyin borib o'zim ustozimdan to'ldiribmanda. То есть, bu yerda aytdim-ku mana o'sha joyda bor bo'lgan bo'lsangiz, jiyanlardan boshlanglar, kichkinalardan, bolalardan bu ishni ota-onalar qiladi, doim qiladi. O'zi to'liq tushunmagan narsasini, dunyoni qanaqa ishlashini bilmasdan turib, ikkita qo'shnisini ko'rib fikr bildirib, doim qilamiz bu ishni, shundoq ham qilamiz. Men aytayotgan narsam, o'rganayotgan narsamizda qilaylik deyapmiz. Odamlar completely unaware, ya'ni umuman tushunmagan sohasida ham o'rgatadi boshqalarga. Lekin men aytayotmanki, shuni tushunmagan sohalarda emas, o'rganayotgan sohalarda qilinglar, shunda problemlar ochiladi deyapman. Ya'ni bu ishni babi qiladi odamlar. Baribir va bu yerda endi o'rganuvchi agar his qilsaki, yo to'xta, men bundan yaxshiroqga loyiqman desa, uni bo'y paydat kasb qilaveradi. Shunaqa bu yerda aynan kelib, deydi, misol uchun sen borib matematikaga, institutga matematika kerak,
sen repetitor gibi bağırıp, ben de organ, ben doğru senden bıra aldım ben, lakin benden organ deyiş hata. O adam ki matematikten umumen keremez bu ilişkere, lakin o bu adam, sen bilip koy, doğru sen psikologsan, lakin matematikten ben organ, sen hayatın dikeri böyle deyip, ikilem için ilim sıfatla organ, bu moşlu, bu zor uca, etika bu. Ben halkım ben. Olum var, assalamu aleyküm. Cambridge AB filialiga vaqtda ajratib kelganingiz uchun rahmat. Sizga 3ta kuchli yaxshi savol tayyorlab keldim. Hech kimga o'rgatmagan, lekin foydali ilmingizni o'rgating. Birinchisi, ikkinchisi va hayotda siz qilishingizni biz qilishimizni istamaydigan eng katta siz qilgan xatoingiz. Uchinchisi, osmondagi bolalarni ko'rgandim, sizga berishmagan ekan bu savolni. Har birta sizni nima qiynaydi degan savol bor. Eğer şu savolni menga bersangiz, xudo xolasa, men hal qilaman shu savol. Shu muammo demoqchiman. Rahmat. Ha, 3 ta savol berdingiz. Bugungi seminarimizda eshitgan bo'lsangiz, eshitgansiz, yana shu yerda bo'lgansiz. Qani, ilm olishi fundamental qoidalardan bittasi, bu sizga aynan ehtiyoj bo'lish kerak. O'sha ilmda ehtiyoj bo'lsa, zo'r yuqadi sizga, zo'r eslatib qolasiz va ishlata olishingiz kerak o'sha narsani. Birinchi bergan savolingiz hech kimga yetmagan, lekin foydali bo'lgan ilm. Mana foydali bo'lsa aytaman-da. Ya'ni bu zo'r savol, chiroyli savol, pafosni eshitilyapti. Lekin aynan holatga mos, ya'ni mana qarang, aynan sizni og'riqingizdan kelib chiqqanmi bu savol? Shu haqida gaplashaylik-da. Ya'ni og'riqdan kelib chiqmayapti, ya'ni sizning hayotingizda qanaqadir muammo bor va muammoga yechim sifatida berilgan savol emas-da bu. Bu abstrakt, ya'ni meni gapirtirish uchun berilgan savolga o'xshayapti. Va bu bizning bugun o'tgan narsaga teskari. Ya'ni siz o'zingizning hayotingizga mos bo'lmagan narsani aytadigan, oladigan bo'lsangiz, esingizda qolmaydi u baribir. Bu ani kesib olib tarqatish uchun qilingan video bo'lib qoladi. O'shaning uchun bu savolingizga bilmadim, men hech kimga yetmagan, lekin foydali bo'lgan narsa yo'q bu bunaqa. Ha? Bu bilmadim, nima qilish mumkin? Ya'ni mana seminar qilmoqchi bo'lsanglar, omma oldida gapirmoqchi bo'lsanglar, birinchi qilib oladigan ishingiz ularni kuldirishingiz kerak. Kuldirsanglar keyin ular sizga dushman emas, bu kim bu demaydi. A, krasavchik, bizani kuldirdi deydi. Mana bu yilimni hali chiqaqat etmadim. Mana kulib yuborishdi yo'q ham. Ikkinchi savolingiz nima edi? Vaqtdan lubok katta odam aytadi sizga buni. Vaqtingizni bekorga ketkazmanglar. Har qanday katta odam aytadi. Buni aytgan bilan ishim o'zgarmaydi baribir. Katta. Siqas chiqqan mavzu dedi. Ya, vaqtni kontrol qilish kerak. Buni eng zo'r usuli, vaqtni kontrol qilish usuli. Boyiga jurnalni yozib berish kerak. Bir kunda qilayotgan ishlaringizni yozib bering, ko'rasiz qanchasi bekorga ketayotganini. Uchinchi savolingiz nima edi? Mana bu juda ko'p narsa qiynaydi. Belim og'riydi dedi. Xo'p, qiynaydigan narsalar ko'p asli. Ko'p. No, o'zgarish yaxshilikka qarab ketyapti. Yaxshilikka qarab ketyapti. Bizada har qanaqangi davlatga chiqqanimda, deylik, o'zbek deganda menga mensimasdan qarashlari yoqmaydi menga. Bu og'riq. Lekin buni qissa bo'ladi, o'zgartirsa bo'ladi. Misol uchun men Izroildanman desangiz yoki Braziliyadanman desangiz yoki boshqa davlatdanman desangiz unaqa qaramaydi, lekin O'zbekistonman, O'zbekman desangiz shunaqa qaraydi. Butun dunyoda bo'layotgan holat. Mana shu narsa ozgina og'ritadi. Ozgina emas, ancha og'ritadi, lekin bu narsada katta global muammolarni o'ylab o'zingizni ezib qo'yishingiz juda ham oson-da. O'shaning uchun men bu narsani emas, men o'zim shu narsani yechishga, atrofimda nima qila olaman degan savolga javob topishga harakat qilaman. Yo, ketavering agar qiziqsangiz, yoqsa. Ha, juda ko'p. Yo, juda ko'p. Misol, bizani o'zimizani hech qanaqa infrastrukturamiz yo'q. Bizani o'zimizani hech qanaqa cloud, misol uchun note taking deylik, yoki faylimizni yuklab qo'ygan, mana hozir rasmlarim, fayllarim, nima deydi? Korxonamizdagi hamma ma'lumotlar Amerikadagi serverlarda turibdi-da. Rossiya bilan bo'lgan voqeada ko'rdik, shunda uzib qo'yishdi. Shunda ishlar to'xtab qoldi-da. Mana shu eng katta muammolar, mustaqilmasmiz. Ya'ni cloud borasida, ya'ni data borasida o'zimizni yechimimiz yo'q. Bitta bor, bittikita bor, lekin u yaxshi ishlamayapti. Bu endi katta muammolardan. Bilmadim, necha bo'lsa qoldi. Yana 5 minut qilaylik. O'z telefoningizni bermaganlar bersin.
Assalomu alaykum. Oybek filialiga kelganingiz uchun rahmat. Savolim shundan iboratki, masalan, Cambridge'dagi ustozim yoki maktabdagi ustozim akam so'rasalar, o'sha vocabularimni aytib beraman, deb bemalol savollariga javob beraman. Lekin gap tuzishda yoki kim bilandir gaplashganimda men o'shani nimagadir o'sha qo'l olmayman-da, qo'l olmayman. O'shani siz ism sifatida nimadir keltirib bera olasizmi? Xo'p, so'z yotlayotganingizda har qanaqa tilda ikki xil vocabulary bo'ladi. Active vocabulary, passive vocabulary bo'ladi. Ya'ni aktivni so'z borligingiz va passivni so'z borligingiz. Bu o'zbek tilida ham bor. Ya'ni o'zbek tilida mushohada so'zi bor. Nimaligini bilasizmi? Mushohada, nimaligini bilasizmi? Bilmaysiz. Lekin men ham bilaman, misol uchun. Men bilaman, lekin ishlatmayman. Bu mening passivni, ya'ni kimdir gapirsa tushunaman. So'rasa nimaligini ta'riflab beraman. Misol idrok so'zi bor. Bilasizmi nimaligini? Tushunasiz-ku, endi oddiy so'z u. Ishlatasizmi? Bu ham mana o'zbek tilingizda ham bor, ingliz tilida ham bo'ladi bu hodisa. Ya'ni bu ingliz tili uchun emas, bu hamma tillar uchun xos. Har qanaqa tilda aktivni va passivni so'z boyligi bor. Passivni so'z boyligi sizdan so'ralganda, siz duch kelganda tushunadigan, aktivni siz gapirganda ishlatadigan so'z boyligi bo'ldi. Odamlarning o'qish darajasiga qarab, ko'p qancha kitob o'qiganiga qarab, ta'lim darajasiga qarab aktivni so'z boyligi hamma so'z boyligidan 10% dan 22% gacha tashkil qilishi mumkin. Ya'ni 5 ta so'zingizdan bittasini uzog'i ishlata olasiz, bilgan so'zlaringizni gapirganda ishlata olasiz. Bu tabiiy holat. Tabiiy holat deb qabul qilsangiz, ko'ningizni qo'yib yuborasiz, bo'ldi ana men anaqa. Bu muammo emas, agarki qachonki siz aynan o'sha passiv so'zlarni ishlatishda qiynalayotgan bo'lsangiz. Endi qarang, bu qachon muammo, endi yana bu muammoni yechish usullaridan bittasi sodda dialoglar, sodda kinolar, sodda yozilgan kitoblarni ko'p o'qish. Chunki passivni passiv so'z boyligidan aktiv so'z boyligiga o'tish uchun bitta so'zni odatda bitta odam o'rtacha 7 marta qayta-qayta har xil kontekstda ko'rishi yetarli ekan. Demak, u so'z ko'p uchraydigan bo'lsa, shunda ham aktivniga aylanib ketadi. Demak, ingliz tilida ko'p o'qishingiz kerak, ko'p eshitishingiz kerak. Shunda aktiv bo'lish kerak bo'lgan so'zlar aktivga o'zi o'tib ketadi. Ya'ni o'zingizdan o'zingiz gapirib ketasiz. Oxirgisimi? Bolam bor, assalomu alaykum. Savolim shu aytyapsiz, 7 yil nimani o'qib, shu tibbiyot sohasida o'qib, keyin kasbni o'zgartirganingiz, keyin yana o'zgartirganingiz. Shu bizga maslahat beringki, shu bitta kasb topaylik, u aynan bizga mos bo'lsin, aynan bizning kasbimiz bo'lsin. Shuni maslahat bera olasizmi? Zo'r bo'lardi shunaqa bo'lsa. Agar bitta kasb bo'lsa-ki, bir 70 yoshingizgacha borsangiz-da hech nima o'rganmasangiz, serial ko'rib, kechki payt borganda maza qilib, bolalar bilan o'tirib, obolda bu maza. Men ham xohlayman shuni. O'rgansam-da, o'rgangan narsamni ishlatish hozirman, ehtiyojim borligi uchun o'rganyapman. Marketing o'rganyapman, odamlarni boshqarishni o'rganyapman, omma oldida gapirish ehtiyojim borligi uchun o'rganyapman. Biznes protseslarni o'rganyapman, chunki hammasiga ehtiyojim bor-da. O'rgan majburligimdan o'rganyapman. Endi chunki kompaniya o'sayapti, men o'smasam bo'lmaydi. Endi majburlikdan emas, men ham o'zim yoqqan narsani o'rganishni, misol uchun origami yasash, Yaponiya anaqasi xohlaymiz. Lekin afsuski iloji yo'q narsani so'radingiz. Buni seminar boshida aytdim. Bundan buyon sizlar avlod har 10 yilda uzoqqa kasbingizni almashtirishga majbursizlar. Almashtirish deganda qanaqa? Transformatsiya qilasizlar. Shifokorlar hozir, mana men odam ham shifokor, shifokorlar ham hozir kasbini transformatsiya qilishga majbur. Ular ham hozir marketing tushunishga majbur bo'lyapti. Ular ham chiqib videolarga gapirishyapti. Ular ham maqola yozishyapti, kooperatsiyaga o'rganishga majbur bo'lishyapti. Agar terapevt bo'ladigan bo'lsa, ya'ni operatsiya qilmaydigan bo'lsa, operatsiya qilishni o'rganishga majbur bo'yapti. Operatsiya qiladigan bo'lsa, yangi chiqqan lazer bilan qilishni o'rganyapti. Ya'ni joyida qotdi degan kasb yo'q. Qaysidir servis sohasida bo'lishi mumkin. Servis tam, kassir tam, deylu ana aql bilan knowledge worker deydi, miya bilan pul topadigan hech qaysi kasbda sizlardan keyingi avlod 5 yil ham qolmaydi. 5 yilga ham bormaydi. Buni tabiiy qabul qilish kerak. Normal holat. Ya'ni bundan keyin shu, ya'ni bu sabab nima azdaka? Nimaga deysiz mumkin? Qaysidir davlatda shunaqa bo'lmaydi, ha? Bu misol uchun Shimoliy Koreyada shunaqa bo'lmaydi. Bu narsani qilgan narsa internet. Bilim bemalollashgandan keyin, democratization of knowledge dedi. Ya'ni bilimni demokratizatsiyasi boshlanadi. Ya'ni men o'qiyotgan kitoblarga
Men o'qiyotgan leksiyalar, men o'qiyotgan seminarlarga sizlarda ham do'st bor. Oldin bo'lmagan. 10 yil, 20 yil oldin puli bor odamlarga eng zo'r professorlarni olib kela olgan. Bu hozir sizlar mana shu yerdagi shuni o'sha yerda o'quvchisi bo'lib turib kelgan leksiyaga, sodda qilib aytganda 600 mingdan oshib pul to'lab kelgan leksiyalarga, chunki o'quvchi bo'lgansizlar-ku. Tekinga ham do'sti bor, mana kameraga olinyapti. Eng zo'r, mana eng qimmat instant leksiyalari kameraga olinyapti. Bilim demokratizatsiya bo'yapti. Bu nimaga olib keladi? Bu eng zo'r talantli oldin, misol uchun bitta o'qituvchi 10 ta odamga dars o'tgan bo'lsa va 10 ta o'qituvchi bo'lgan bo'lsa 100 ta o'quvchi uchun. Hozir 100 ta o'quvchi uchun bitta o'qituvchi yetadi. Eng zo'ri o'tadi, bo'ldi. Qolgan 9 tasi majbur transformatsiya qilishga. Demak, bitta ishni hozir odam qilayotgan bo'lsa, u hamma uchun qilishni boshlaydi, zo'r qilayotgan bo'lsa. Bu bilimni demokratizatsiyasining oqibati. Yaxshiligi ham bor buning orqasida, lekin qilishimiz kerak bo'lgan narsa biz endi oldin o'qib o'rganganlar, doim transformatsiyada yurganlar oldinga o'tib ketgan bo'lsa, endi siz o'qib o'rgangansiz qolib ketmaslik uchun. Warren Buffettning 5 hour rule degan qoidasi bor. 5 soat qoidasi. Haftasiga 5 soat o'qisangiz, o'rgansangiz, bu Amerikada endi bo'lgan qoida, hozir bizga ham bu endi tatbiq bo'ladi. Kuniga 1 soat. Shanba kunidan. Kuniga 1 soat siz yengillik sohasiga aloqador bo'lmagan sohasiga aloqador bo'lishga o'rganishga majbursiz, u ish davomida bo'ladi. Sohasiga aloqasi bo'lmagan narsani har kuni 1 soat yengillik o'rganishingiz kerak. Yengil tushunmagan narsangiz, yengillik bo'lgan narsani bir kuniga 1 soat o'qib, izlanib, leksiya ko'rishingiz kerak. Shunda orqada qolib ketmaysiz. Hozir biz orqada qolib ketmaslik haqida gaplashyapmiz. Oldinga o'tish uchun bundan ham ko'p. Oldinga o'tish uchun ham odam o'qib izlangan. Hozir joyingizda turish uchun shunaqa qilasiz. Yo'masam o'tib ketasiz. Shunda hamma o'tib ketadi. Chunki tezlashyapti. Democratization of knowledge, ya'ni bilim bemalol bo'lgandan keyin sizning konkurentingiz oldin mahallangizda bo'lardi, rayoningizda bo'lardi, shahringizda bo'lardi. Bu kishim veb dasturchiman deyaptilar. Sizning konkurentingiz hozir Singapurda ham, Hindistonda ham, Xitoyda ham. Nimaga? Democratization of knowledge. Siz o'qiyotgan kursi u ham olaydi. Bo'ldi mana. Demak, eng zo'rli yutadi. Yoki o'qib o'rgangan past normalniy bo'lib turadi. O'qib o'rganmasangiz pastga ketaverasiz. Bilimni demokratizatsiya bo'lgani sabab shu. Mamchi bo'ldi. Rahmat, shu yerda tugatsak bo'ladi. Rahmat kelganingizga. Sog' bo'linglar. Sizga ham qattiq rahmat sizlarga. Shu vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun. Menimcha bugungi treningingiz juda ham bir qiziqarli va manfaatli trening bo'ldi. Hammaga ham yoqdi degan umiddamiz va siz tomonidan kichkina bo'lsa ham bir tashakkurnoma ta'kidlaymiz.